Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yangi mavzuni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz nomi elektroliz. Biz bundan oldin elektrokimyoviy jarayonlar mavzuchasini tushuntirib bergan edim. O'sha mavzuda elektroliz haqida qisman tushuncha berganman. Bu ham elektrokimyoviy jarayonga kirar edi, eslasangiz. Demak, birinchi bo'lib elektrolizga ta'rif beramiz. Keyin elektroliz qanday qurilmada amalga oshadi, qurilma qanday qismlardan tashkil topgan va qanday jarayonlar amalga oshadi, shuni batafsil hozir gaplashishga harakat qilamiz. Elektroliz deb nimaga aytiladi? Elektrolit nimaligini bilamiz, dissotsiyalanishda o'tganmiz. Elektrolitlar, noelektrolitlar deb. Ana shundagi elektrolitlarning eritmalari yoki suyuqlanmalarini, demak, elektrolit eritmasini ham nimaligini, suyuqlanmasini nimaligini ham bilamiz. Demak, bu qismigacha bilamiz. Demak, ta'rifni davomini aytsak, elektroliz paydo bo'ladi hozir. Elektroliz deb elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasi orqali elektr toki o'tkazilgan vaqti boradigan oksidlanish qaytarilish jarayoniga elektroliz deb ataladi. Demak, eritma yoki suyuqlanmasi bo'lish kerak ekan elektrolitda, shunga elektr toki o'tkazganimda boradigan oksidlanish qaytarilish jarayoni elektroliz deb atalar ekan. Ya'ni elektroliz bu unchalik qo'rqinchli so'z emas ekan, faqatgina o'sha elektr toki o'tkazilar ekan va shunda oksidlanish qaytarilish reaksiyalarini yozib bilsak, shu elektroliz bo'ladi. Demak, bu elektroliz jarayon. Elektroliz ma'lum bir uskunada boradi. U uskunaning nomi elektrolizyor deb ataladi. Mana elektrolizyorni ko'rinishi, elektrolizyor elektrolitik vannadan tashkil topgan, mana tashqi ko'rinishdagi va mana elektrodlardan tashkil topgan, ikkita elektroddan va mana vannani ichiga mana shu eritma yoki suyuqlanma to'ldiriladi. To'ldirilmasa ham shu qanchadir qismda solinadi. Ya'ni u elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasi bo'lishi kerak. Bitta elektrod katod, ikkinchisi anod deb ataladi. Anod manfiy, katod musbat qutbligini bilamiz. Anod ikki xil bo'ladi. Mana shu joyini bilishimiz kerak. Anod eruvchi anod bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa inert anod bo'lishi mumkin. Biz hozir gaplashadiganimiz faqatgina inert anodlar haqida gaplashamiz. Inert anodga kitobimizda oltin bilan grafit berilgan, adashmasam. Oltin va grafit berilgan. Ya'ni mana bu inert anodimiz oltindan yoki grafitdan qilingan bo'lishi kerak. Inert anod erimaydi. Eruvchi anod o'zining nomi bilan erishligini aytib turibdi. Eruvchi anodda hozir mavzuni oxirida tushuntirib o'tib ketaman. Demak, tushunarli. Bittasi katod, bittasi anod. Katod musbat, anod manfiy. Ya'ni mana bunda manfiy zaryadlar bor, bunda musbat zaryadlar bor. Anod va katodda oksidlanish qaytarilish jarayonlari boradi. Biz elektroliz tarifida aytdik. Eritma yoki suyuqlanma, ya'ni elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasi orqali elektr toki o'tkazganimizda, elektr manbasiga ulaganmiz, mana shu vaqtda elektr toki o'tkazganimizda boradigan oksidlanish qaytarilish jarayoni. Anodda bilamiz, oksidlanish jarayoni boradi, katodda qaytarilish jarayoni boradi. Nima uchun? Chunki anod, biz aytgandik, eng kuchli oksidlovchi. Uni oksidlaydigan boshqa manba yo'q. Anod eng kuchli oksidlovchi. Anod eng kuchli oksidlovchi bo'lgandan keyin anod nima qiladi degani? Elektron beradi degan. Ya'ni eng kuchli oksidlovchi bo'lgandan keyin elektron oladi degan faqat. Men faqatgina mana bu joyda xato yozib qo'yibman va shunga adashib ketdim. Bu katod, bu anod. Katod manfiy, anod musbat bo'ladi. Adashib ketdimmi? Buni dissotsiyalanishda tushuntirib berganman, adashmasam. Dissotsiyalanish mavzusini yaxshilab ko'rsanglar, katod manfiy, anod musbat. Katodda qaytarilish jarayoni boradi, anodda oksidlanish jarayoni boradi. Anod biz eng kuchli oksidlovchi degandek, oksidlovchi bo'lgandan keyin elektron oladi. Ya'ni bu musbat bo'lgandan keyin, musbatligi yuqori bo'lgandan keyin bu elektron bera olmaydi, chunki musbat qancha musbatligi yuqori bo'lsa, shuncha kuchli elektron tortuvchi degan. Manfiyligi qancha yuqori bo'lsa, bu shuncha qaytaruvchi bo'ladi, ya'ni shuncha ko'p elektron beradi degani. Ya'ni katod elektron beradi. Elektron bergandan keyin bunda qaytarilish jarayoni boradi. Buni oksidlanish qaytarilish mavzusida batafsil tushuntirib o'tganman. Ya'ni bu oksidlanish qaytarilishda batafsil tushuntirganman. Anod demak oksidlovchi, katod qaytaruvchi, shuni bilsak bo'ldi. Anodda oksidlanish jarayoni boradi, katodda qaytarilish jarayoni boradi. Misol tariqasida birinchi bo'lib suyuqlanmalar haqida gaplashamiz, keyin eritmalar haqida gaplashamiz. Ya'ni
Birinchi bo'lib suyuqlanmalarni elektrolizini gaplashamiz. Birinchi bo'lib kaliy xlorid elektrolitini olaylik. Elektroliz bo'lish uchun katod va anodda oksidlanish qaytarilish jarayoni borish uchun birinchi navbatda mana bu molekulamiz ionlarga ajralish kerak, ya'ni dissotsiyalanish kerak. Shuning uchun elektrolit deb aytdik. Kaliy xlor ionlarga ajraladi, to'g'rimi? Kaliy xlorid. Ajralgandan keyin mana shu ionlar bittasi katodda borib qaytariladi, bittasi anodda borib oksidlanadi. Kaliy plus bo'lgandan keyin qayerga tortiladi? Katodga tortiladi. Shuning uchun kation deyiladi, bu eslasanglar. Bu anion anodga tortiladi, manfiy bo'lganligi uchun musbat qutb anod, shuning uchun anodga tortiladi, shuning uchun uning nomi anion deyiladi. Xlor anodga borib mana bu elektroni borki, ortiqcha elektronni, shu ortiqcha elektronni berib yuboradi. Kaliy esa mana bu bitta elektronni xlorga berganda, to'g'rimi? Mana shu bitta elektronni borib katoddan qaytarib oladi. Mana shu ikkita jarayonni alohida-alohida qilib yozishni o'rganamiz birinchi bo'lib, keyinchalik borib-borib to'g'ridan-to'g'ri yozib ketaveramiz. Bu jarayon ham kerak bo'lishi mumkin, kerak emas bo'lishi ham mumkin. Demak, kaliy xlorid bor, mana bu suyuqlanmani tarkibida tasavvur qilinglar, qizil bilan chizib qo'yganman. Kaliylar mana bu tomonga qarab siljiydi, xlor ionlari bu tarafga qarab siljiydi, ya'ni alohida-alohida ajralib boshlaydi. Ya'ni mana buni atrofini xlor minus, xlor minus, xlor minus, buni atrofini esa kaliy plus, kaliy plus, kaliy plus o'ra boshlaydi. Kaliy bitta elektronni oladi va kaliy atomir holatga o'tadi. Xlor ham xuddi shunday bitta elektronni berib yuboradi va xlor atomir holatga o'tmaydi-da, ikkita ikkitasi bir bo'lib molekulyar holatga o'tadi. Buni hozir tushuntiraman. Demak, katodda qaytarilish jarayoni boryapti, e'tibor bersanglar, anodda oksidlanish jarayoni boryapti. Buni oksidlanish qaytarilish jarayonidan ham bilamiz, 0 yozib o'tirmaylik. Demak, kaliy plus 0 ga o'tayapti, demak nima qilyapti? Bitta elektron olyapti. Xlor esa tenglashtiradigan bo'lsak 2 qo'yamiz. İkita xlor ioni birlashib ikkita elektronni katodga, uzr, anodga berib yuboryapti. İkita elektronni berib molekulyar holatda xlor ajralib chiqyapti. Ana endi elektroliz mana shu ekan. Kaliy xlor elektrolizga uchragan vaqtda katoddan nima ajralyapti? Mana katodga boryapti kaliy. Katodda kaliy ajralyapti, anodda xlor ajralyapti. Molekulyar holatda yoziladigan barcha metal maslar, barcha metal maslar molekulyar holatda yoziladigani molekulyar holatda ajratib chiqarish kerak, ya'ni atomar holatda ajratishga haqqimiz yo'q. Metallar, metal kationlar esa har doim metalni hosil qiladi. Ya'ni yana ham aniqroq aytamiz, kislorodsiz, kislota qoldig'i bo'ladigan bo'lsa, mana shuni o'zi ajratib chiqadi. Kislorodli bo'lsa, hozir ko'rib o'tamiz. Mana buning o'rnida oltin gugurt bo'lganda edi, oltin gugurt ajratib chiqadi. Misol uchun brom bo'lganda edi, brom 2 ajralib chiqardi. Demak, adashmasam, bu juda ham oson va tushunarli bo'ldi. Demak, katodda qaytarilish, anodda oksidlanish borilishi tushunarli. Mana katodda qaytarilish boryapti, anodda oksidlanish jarayoni boryapti. Agar men bu oksidlanish qaytarilish deyotgan so'zlarimni tushunmayotgan bo'lsangiz, oksidlanish qaytarilish mavzusini yana bir bor ko'rishlaringizni tavsiya beraman. Ana endi kislorodli kislota qoldiqlari bo'ladigan bo'lsa, bundan nima ajraladi? Xuddi shunday suyuqlanma bu ham. Birinchi dissotsiyalanib oladi. Bu umuman elektrolizga aloqasi yo'q. Keyin dissotsiyalangan holatda bo'ladi, o'zi xohlaysizmi yo'qmi? Suyuqlanma bo'lgandan keyin elektrolitmi? Elektrolit ion holatda bo'ladi. Molekula holatda kamdan-kam uchraydi. Endi u dissotsiyalanishga bog'liq albatta. Ion holatda uchragandan keyin kaliy plus minusga qarab tortiladi, SO4 2- minus plusga qarab tortiladi. SO2- minus plusga borib elektronni beradi, kaliy plus esa minusga borib, ya'ni katodga borib elektron oladi. Kaliy elektron olib qaytariladi, kaliy 0 gacha. SO4 2- minus, ya'ni sulfat anioni esa SO3 va kislorodni hosil qilib, ikkita elektronni berib yuboradi. Jarayon xuddi shunday boradi. Plus 1, minus 4 elektron. Chunki tenglashtirganda 2 2 qo'ydik, 2 kari 2 4, 3 uchun 4 elektron qo'ydim. Tenglashtirish uchun men bu yerga 4, uni 1 ga ko'paytirishim kerak. Reaksiyani yozmamiz. Kaliy sulfat, demak, kaliy plus SO3 plus O2 ni hosil qiladi. Bu dissotsiyalanishni yozib olganman, mana bu elektroliz jarayonining reaksiyasi. Tenglashtirsam 2 4 2. Mana bu bilan tenglashtirdim oksidlanish qaytarilishi bilan. 4 ni 1 ga ko'paytirdim. Kaliy ionlaridan 4 mol bo'lish kerak. 2 mol kaliy ioni bor, 4 mol qo'yish uchun 2 qo'ydim. Tushunarlimi? Undan keyin bo'ldi, jarayon bordi, tenglashtirdik. Demak, katodda majralib chiqdi. Katodda
kaliy ajralib chiqdi. Anodda esa SO3 bilan kislorod ajralib chiqdi. Ana endi savol berishlaringiz mumkin. Hay sulfat kislotani bildiz. Sulfat ioni bo'lsa, SO3 kislorod hosil qilar ekan. Qolgan kislota qoldiqlaridacha kislorodni saylab aytaman. Kislorodli kislota qoldig'ida har doim agar suyuqlanmasi bo'ladigan bo'lsa, SO3 bilan kislota angidridi bilan kislorodni hosil qiladi. Har doim kislota angidridi kislorod. Ya'ni metallni o'zini chiqarib qo'ysizlar, kislota qoldig'iga qaraysizlar. Misol uchun karbonat bo'lsa, karbonat angidrid kislorodni hosil qilib qo'yasizlar. Ana endi aytishlaringiz mumkin, faqatgina tuzlarni tushuntirdiz. Qolgan sinf vakillarichi, misol uchun oksidlar bor, asoslar bor, to'g'rimi? Kislotalar bor. Ular nima? Suyuqlanmalari elektroliz bo'lmaydimi degan savol berishlaringiz mumkin. Yo'q, ular ham bo'ladi. Faqatgina bular oson murakkabroq bo'lganligi uchun shundan boshlab ketdim birdaniga. Ularni yozib o'tirmadim. Umumiy qilib aytib ketaman. Faqatgina bitta narsaga e'tibor beringlar-da, hamma narsaning ham suyuqlanmasi yo'q. Suyuqlantirilganda parchalanib ketmasligi kerak. Shuni suyuq holatga o'tishi kerak. Misol uchun oltinni suyuqini ko'rgansizlarki, mana bu nimalarda sanoat zavodlarida ko'rsatadi, oltinni quymalarga qo'yadi, qip-qizil bo'ladi. O'sha sof oltin, faqat suyuq holatda. Boshqa birikmalar ham xuddi shunday suyuq holatga o'tib biladigan bo'lsa, o'sha suyuqlanmasilar. Parchalanib ketsa suyuqlanma emas. Buni oldin ham aytdim. Demak, suyuqlanmasi mavjud bo'lgan oksidlar, elektroliz qilinganda metal va kislorodni hosil qiladi. Har doim qiynmasa metal bilan kislorodni ajratib qo'ysam bo'ldi ekan. Ana endi ishqorlar. Suyuqlanmasi mavjud bo'lgan ishqorlar, suyuqlanmasi mavjud bo'lgan ishqorlar bunga asosan nimalar kiradi? Kaliy oksid, kaliy gidroksid ishqorlar kiradi asosan. Qolganlari parchalanib ketar ekan. Demak, ishqorlarni elektrolizini ko'rsak, nima ajralib chiqadi? Metal sifatida kaliy ajralib chiqadi. OH manfiy, to'g'rimi? Kaliy plus kaliyga o'tdi bilan OH minus. OH minus anodda nimaga aylanadi? Ya'ni anodga boradi, elektronlarni beradi. OH minus anodga borganda suvni va kislorodni hosil qilar ekan. E'tibor beramiz. Suvni va kislorodni har doim bu o'zgarmaydi. Ya'ni OH har doim suvni va kislorodni hosil qiladi. Yodlab olish qiyin emas menimcha. Demak, hozirgacha yodlagan narsamiz bitta shu bo'ldi. Boshqa narsani yodlamadik. Kislorodli bo'ladigan bo'lsa, kislota angidridi va kislorod, kislorodsiz bo'ladigan bo'lsa o'zi bitta mana bu suvni OH ni yodlab olishimiz kerak, suv va kislorod. Qolganini tushunsak bo'lar ekan. Mana kaliy karbonatni ko'radigan bo'lsak, tuzlar sinfi bu. Kaliy karbonat angidrid kislorodni hosil qiladi. Ya'ni metalni o'zi, kislota qoldig'idan esa aytib o'tganimizdek, kislota angidridi va kislorod. Mana kislota angidridi va kislorod. Ana endi yana shunaqa tuzlar borki, elektrolizga uchramaydi. Nima uchun? Kalsiy karbonat. Kalsiy karbonat suyuqlanmasi mavjud emas. Chunki kalsiy karbonatni qizdirsangiz nima qilib ketadi? Kalsiy oksidi va karbonat angidridgacha parchalanib ketadi. Shu uchun kalsiy karbonatni elektroliz qilib bo'lmaydi. Ya'ni kalsiy karbonat suyuqlanmasi bormi deb savol bersam, yo'q deyishlaringiz kerak. Nima uchun desam, chunki u parchalanib ketadi. Hamma sinfda yozdik, oksid yozdik, asos yozdik, tuz yozdik, lekin kislota qani? Kislotalar suyuqlanmalari mavjud emas. Kislotalar eritma holatda uchraydi. Buni juda yaxshi bilasizlar. Misol uchun sulfat kislota agar suyuqlanmasi olmoqchi bo'lsangiz, qizdirsangiz nimaga aylanadi? Suv bilan SO3ga aylanib ketib qoladi. Ya'ni u suyuqlanma holatga o'tmaydi. SO3 osmonga tushib ketadi, suv ham osmonga tushib ketadi. Har doim qattiq moddalarning suyuqlanmasi bo'ladi. Suyuq va gaz moddalarining suyuqlanmasi bo'lmaydi. Kelishdik-a? Ularni eritmasi bo'lishi mumkin. Demak, bir umumlashtirib olamiz. Elektroliz bu elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasi bo'lsa, shular orqali elektr toki o'tkazgan vaqtimiz boradigan oksidlanish va qaytarilish jarayonlari elektroliz deb ataladi. Tushunarlar? Elektroliz elektrolizorda amalga oshadi. Elektrolizor, elektrolitik vanna, elektrodlar va elektr manbayi albatta bo'lishi kerak. Agar elektr manbayi bo'lmasa, u galvanik element hisoblanadi. Galvanik elementlarni o'sha elektrokimyoviy jarayonlarda tushuntirib berdim. Mana bu adashib almashib qoldi joyi, anodni boya adashib bu joyga yozib qo'ygandim. Anod eruvchan va inert bo'lishi mumkin. Katod emas. Anod eruvchan bo'lishi mumkin, anod inert bo'lishi mumkin.
inert anodlar haqida gaplashdik biz hozir, ya'ni anodimiz inert, ya'ni u hech qanaqa o'zgarishga uchramaydi. Shunaqa anodlar borki, eruvchi anodlar o'zgarishga uchrashi mumkin. Uni hozir birdaniga tushuntirib ketadigan bo'lsam, aralashib ketib qoladi. Juda ham oson, faqatgina siz inertni tushunib olsangiz, eruvchi anod esa, ya'ni eruvchi anod bo'ladigan bo'lsa, elektroliz jarayoni umuman qiyin bo'lmaydi tushunishlaringiz. Uchun faqat mana bularni tushunib olishlaringiz kerak. Biz hozir faqat nimadan foydalanamiz? Inert anoddan foydalanamiz. Bu katodga to'g'rilab qo'yganmi, o'zi mana bu anod turibdi. Kelishdigan, ya'ni inert anod, inert anodlardan foydalangan holatda jarayonni amalga oshirdik. Demak, mana shu suyuqlanma elektroliz qisqacha shu. Qiyin emas, to'g'rimi? Oksidlarni ham elektrolizni o'z berdim, asoslarni ham. Kislotalar demak, eritma holatda elektrolizga uchrashini aytib o'tdim va tuzlarni ham agar suyuqlanmasi bo'ladigan bo'lsa, qanday qilib elektrolizga uchrashini aytdim. Ya'ni kislorodsiz bo'ladigan bo'lsa, o'zi ajralib chiqadi mana. Kislorodli bo'ladigan bo'lsa, kislota angidrid va kislorod holatda ajraladi. Katodda nima ajraldi desa, mana bunda SO2 va kislorod. Katodda kaliy. Uni bilish uchun mana alohida yozib olgan yaxshi. Mana alohida yozib oldik. Katoddan kaliy ajralib chiqdi. Anodda SO4 dan SO3 va kislorod ajralib chiqdi. Tushunarlar? Ya'ni minuslik bo'ladigan anodda bo'ladi, pluslik bo'ladigan katodda bo'ladi. Sal buni qo'polroq qilib tushuntiradigan bo'lsak. Demak, elektroliz va suyuqlanma elektroliz tushunarli bo'lgan bo'lsa, ana endi eritma elektroliziga o'tamiz. Endi davom etamiz. Biz suyuqlanmani elektrolizini ko'rib chiqdik. Ana endi esa eritma elektrolizini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda o'ylashimiz kerak, eritma bilan suyuqlanmani nima farqi bor? Eritmani ichida moddani o'zidan tashqari erituvchi sifatida asosan suv ham bo'ladi. Biz mana shu asosan suvli eritmalarni elektrolizini gaplashamiz. Ya'ni eritmani ichida suv bo'ladigan bo'lsa ham, u albatta elektrolizda ishtirok etadi va qatnashadi. Biz katodda anodda boradigan jarayonlar deb ajratdik. Kation sifatida bilamiz, har doim metallar bo'ladi, anion sifatida esa kislota qoldiqlari bo'ladi. Bir narsani aytib o'tib ketay oldindan. Oksidlarni eritmalari mavjud emas, to'g'rimi? Oksidlar suvda eritilsa yoki kislota yoki ishqorga aylanib ketib qolishi mumkin. Ular o'zi oksid hisoblanmaydi. Ishqor yoki kislota hisoblanadi, to'g'rimi? Demak, oksidlarni eritmalari mavjud emas. Oksidlarni eritmalari bo'lmagandan keyin ular elektrolizga uchramaydi. Ana endi kislota va ishqorlar bor. Kislota va ishqorlar eritmalari elektrolizga uchramaydi deymiz. Elektrolizga ularda suv elektrolizga uchraydi. Ya'ni eritma bo'lgandan keyin eritmachida suv bor-ku, suv elektrolizga uchrab vodorod va kislorod hosil bo'ladi. Mana shu narsani eslaringizdan chiqarmanglar. Ya'ni eritmasi bo'lsa, ishqor yoki kislota eritmasi bo'lsa, elektrolizga uchradi desa, eritmani ichida ishqorda ham kislotaning miqdori umuman o'zgarmaydi. Faqatgina suv kamayadi. Esimizdan chiqarmaymiz. Juda muhim gaplarni aytayapman hozir. Kislota va ishqor eritmasi elektroliz qilinganda, kislota va ishqor elektrolizga uchramaydi, balki suv elektrolizga uchrab vodorod va kislorodni hosil qiladi. Ya'ni suvni hisobiga eritmani massasi kamayadi. Reaksiyadan keyin eritmani ichida har doim dastlab kislota 10 gram bo'lsa 10 gramligicha qolaveradi, ishqor 50 gram bo'lsa 50 gramligicha qolaveradi. Ana endi bizda oksid bor o'zi, asoslar bor, ya'ni ishqorlar, kislota va tuzlar bor. Demak, ishqor va kislotalar elektrolizga uchramay, balki suv uchrasa, faqat bizda qoldi qaysini vakili? Tuzlar qoldi. Tuzlarni eritmalarida o'zi nima bo'ladi? Shuni gaplashib o'taylik birinchi navbatda. Tuz eritmasida kationlar bo'ladi. Kation sifatida nima bo'ladi? Albatta metal bo'ladi. Metallar bo'ladi. Anion sifatida esa kislorodli kislota qoldig'i bo'lishi mumkin yoki kislorodsiz kislota qoldig'i bo'lishi mumkin anion sifatida. Kationlar katodga borib qaytariladi, anionlar anodga borib nima qiladi? Oksidlanadi. Kation sifatida metal ionlaridan tashqari yana qaysi ion bor? Vodorod ioni bor suvda. Hozir tushuntirayotganim 11-sinf darsligiga asosida tushuntiryapman. Shunga e'tibor berasizlar. Anion sifatida esa kislorodsiz va kislorodli kislota qoldig'idan tashqari suvdagi OH ioni ham mavjud bo'ladi. Endi biz bildik, kation sifatida metal ioni va vodorod ioni bo'lishi, anion sifatida kislota qoldig'i umumiy qilib aytadigan bo'lsak va OH ioni bo'lishi mumkin.
Birinchi bo'lib katyonlar, ya'ni katyonlar katodga borib qaytariladi. Ya'ni katodda boradigan jarayonlar haqida, keyin esa anodda boradigan jarayonlar haqida gaplashamiz. Biz suyuqlanma elektrolizi haqida gaplashganimizda bir xil metal ioni bo'lganligi uchun, ya'ni vodorod ioni bo'lmaganligi uchun eritmada o'sha metalni o'zi ajralib chiqaradi. Ana endi vodorod katyoni bo'lgan vaqti metal katyondan tashqari qanday jarayon amalga oshadi, shuni tushuntirib beraman. E'tibor beramiz. Agar bekitish qatorida metallarimiz, ion metal ionlarimiz litiy va magniy orasida bo'lsa, ya'ni litiy ham magniy ham shu oraliqqa kirib ketadi. Litiydan magniygacha magniy ham kiradi. Ya'ni mana shu oraliqda bo'ladigan bo'lsa, metallarimiz katodda vodorod qaytariladi. Ya'ni vodorod plus katodga boradi, H2 ni hosil qiladi. Tushunarlimi? Ya'ni 2 mol vodorod ioni vodorod molekulasiga aylanadi. Tushunarlimi? Metal ajralib chiqmaydi eritmadan. Metal ion holatda turaveradi. Misol uchun, litiy sulfat bo'lgan bo'lsa, jarayondan keyin ham litiy sulfatligicha turadi. Buni aniondagi boradigan jarayonni tushuntirgandek, ikkalasini qo'shib umumiy qilgan vaqti aniqroq tushunarli bo'ladi sizlarga. Agar metalimiz alyuminiy bilan qo'rg'oshin katyonlari orasida bo'ladigan bo'lsa, ionimiz unda katodda metal va vodorod ajralib chiqadi. Ya'ni katodda bir vaqt o'zida ham vodorod qaytariladi, ham metal katyoni qaytariladi va bunda metal va vodorod bir vaqtda katyonda hosil bo'ladi. Ya'ni katyonda nima qaytarilsa, metal va vodorod ionlari qaytarilib, metal atomini va vodorod molekulasini hosil qildi deymiz. Agar bekitish qatorida metal ionimiz misdan oltin oraligida bo'lsa, ya'ni mana shu oraliqda bo'ladigan bo'lsa, shular ham kirib ketadi ichiga. Bunda metalni o'zi ajralib chiqadi va vodorod eritmada ion holatda qolib ketadi. Buni hozir misollar tariqasida tushuntirganda yana ham aniqroq tushunarli bo'ladi. Nima demoqchiligim? Ana endi kislorodsiz va kislorodli kislota qoldiqlari bo'ladigan bo'lsa, undan tashqari anion sifatida OH bo'ladigan bo'lsa, nima ajralib chiqadi? Anodda nima oksidlanadi? Ya'ni qaysi ion oksidlanadi? Kislorodsiz kislota qoldiqlari bo'ladigan bo'lsa, kislorodsiz kislota qoldiqlari bo'ladigan bo'lsa, misol uchun xlor minus, brom minus, yod minus, oltin gugurt 2 minus misol uchun, bular kislorodsiz kislota qoldig'i bo'ladigan bo'lsa, ion anion sifatida, bunda bular anodga boradi va oksidlanadi. Anodga shularni o'zi boradi va oksidlanadi. Xlor molekulasini oltin gugurt atomlarini hosil qiladi. Tushunarlimi? Demak, anionni o'zi erkin holatda ajralib chiqadi. Yo molekulyar holatda yozilsa molekula holatda, atom holatda yozilsa atom holatda ajralib chiqadi. Mana buni 9-sinf kimyo kitobida vodorod sulfidam deb berib ketgan. Vodorod sulfidam ajralib chiqishi mumkin. Ya'ni masalan, shartda gaz ajralib chiqdi desa, sizlar vodorod sulfid ajralib chiqarishlaringiz mumkin. 958-da, 9-sinfda adashmasam. Oltin gugurt yoki vodorod sulfid qattiq modda hosil bo'ldi anodda desa, demak, oltin gugurt ajratgan bo'lasizlar. Gaz modda hosil bo'ldi desa, vodorod sulfid ajratasizlar. Ana endi bu nima haqida gapirdik? Kislorodsiz kislotalar haqida. Ana endi kislorodli kislotalar va bulardan istisno tariqasida fitor ioni. Demak, fitor nimaga o'xshab oksidlanar ekan? Kislorodsiz kislota qoldiqlariga uchrab, o'xshab elektrolizga uchraydi. Ya'ni kislorodli kislota qoldiqlari va fitor ioni bo'ladigan bo'lsa, bu vaqtda, ya'ni bu anionlar anodga borib oksidlanmaydi. Bular anodga borib oksidlanmaydi. Anodga eritmadagi OH borib oksidlanadi va kislorod molekulasini hosil qiladi. Yana aytib o'taman, 11-sinf darsiga asosda tushuntiraman. Ya'ni OH anodga borib oksidlanib, kislorod va suvni hosil qiladi. Ya'ni bundan H2O plus O2 ajralib chiqadi. Suv eritmada bo'lganligi uchun, eritmada suv ko'p bo'lganligi uchun suv hosil bo'ldi deyilmaydi, kislorod ajralib chiqdi deyiladi. Tushunarlimi? Bu jarayonlarni hozir yozib tushuntiraman. Demak, tushunarlimi? Katod sifat katyonda, demak, katyon sifatida, demak, metal ion yo vodorod bo'lishi mumkin. Bulardan qaysi metallar bo'lishiga qarab nimalar katodda ajralib chiqishini ko'rdik. Ya'ni mana bu katod deydigan bo'lsak, chizuvdik apparat nimani, uskunani vodorod ionlari bo'ladi, metal ionlari bo'ladi. Agar mana bu oraliqda bo'lsa, vodorod borib katodga birinchi ajralib chiqadi. Agar mana bu orasidagi bo'ladigan bo'lsa, ikkalasi ham boradi. Katodga borib qaytariladi. Erkin holatdagi metal atom holatigacha. Agar mana bu oraliqda bo'ladigan bo'lsa, metal o'zi borib katodga boradi,
elektronni berib yuborganki bu metal yonlar. O'sha nechta elektron berib yuborgan bo'lsa, o'shancha elektronni katod manfiy bo'lgandan keyin elektronlar oqimi elektronlarini katoddan o'ziga oladi va erkin holatdagi metalgacha ajralib chiqadi. Vodorod esa eritmani tarkibida qoladi. Buni ana endi misollar tariqasida yozib tushuntiradigan bo'lsam, sizlarga aniqroq tushunarli bo'ladi, xudo xohlasa. Kelinglar, birinchi katyon sifatida mana metal orasida joylashgan biror bir metalni olamiz. Kelinglar, natriyni olaylik. Eng ko'p uchraydigani. Anion sifatida esa mana kislorodsiz kislota qoldig'idan timsol olaylik. Misol uchun natriy xlorid eritmasi. Mana shu natriy xlorid eritmasi elektroliz bo'lgan vaqtda nimasi? Eritmasi. Elektroliz bo'lgan vaqtda nima ajralib chiqadi? Birinchi yozib olishimiz kerak. Katodda nima bor? Katodda har doim vodorod bo'lishi aniq. Eritma bo'lgandan keyin anodda har doim OH bo'lishi aniq. Demak, katodda vodorod, anodda OH yonlari bo'lgandan keyin metal sifatida natriy plus, katodda yana metal yoni bor va xlor minus yoni bor anodda. Demak, katodda va anodda nima borligini bilib oldik. Ana endi bularning qaysi biri katyon sifatida vodorod va natriy, anion sifatida OH va xlor bor. Ana endi katodda vodorod qaytariladim, natriy qaytariladim. Anodda OH oksidlanadim, xlor oksidlanadim. Mana shularni bilib olishimiz kerak. Ularni mana bu tushuntirganim bo'yicha tahlil qilib ko'ramiz. Katodda litiy va magniy orasidagi metal ioni bo'ladigan bo'lsa, nima ajralib chiqadi dedik? Vodorod qaytariladi va vodorod molekulasi hosil bo'ladi. Demak, vodorod molekulasini hosil qilar ekanmiz. Katodda vodorod ajralib chiqyapti. Ya'ni vodorod ioni katodga borib qaytarilib, vodorod molekulasini hosil qilyapti. Ana endi esa anodda qanday jarayon boradi? Anodda mana ikki xil jarayon bo'lishi mumkin. Kislorodsizmi, kislorodlimi? Kislorodsiz. Kislorodsiz bo'lgandan keyin ftor emas, to'g'ri? Ftor bo'lsa kislorod ajralib chiqadi. Agar kislorodsiz ftordan boshqa bo'ladigan bo'lsa, o'sha ionni o'zi erkin holatda ajralib chiqadi. Demak, OH oksidlanmaydi, anodda xlor ioni oksidlanadi. Ya'ni anion sifatida OH va xlor bor, anodga mana shu ikkalasidan bittasi boradi. Boshqa anodda anion sifatida boshqa zarracha mavjud emas. Shuning uchun OH boradimi, xlor boradimi desak, mana qaraymiz. OH va kislorodsiz bo'lgan vaqtda kislorodsizni o'zi ajralib chiqadi. Demak, bu erkin molekulyar holatda ajralib chiqadi. Ana endi savol tug'iladi, eritmani ichida nima qoldi? Eritmani ichida e'tibor beradigan bo'lsak, natriy plus qoldi va OH minus qoldi. Natriy OH natriy kationi bilan OH anioni ikkalasi birgalikda nimaga aylanib qoladi? Eritmani ichida bular natriy OH holatda turadi. Plus natriy OH. Demak, adashmasam tushunarli. Katodda vodorod ajraldi. Anodda xlor ajraldi. Va eritmada natriy OH qoldi. Demak, tushunarli jarayon, qiyin emas. Ajraladigan ajratib chiqaramiz, qolgan ikkita yonni qo'shib qo'yamiz. Ana endi kelinglar, oraliq metallardan olamiz. Bularnikini faqat mana bunoq qilib yozib bo'lmaydi. Sababi bular amaliy jihatdan ikkalasi ham ajralib chiqqanligi uchun qaysi biri ko'proq, qaysi biri kamroq ajralib chiqqanligini bilmaymiz. Misol uchun bir farad tok beriladigan bo'lsa, hozir u faradlar haqida ham gaplashamiz. Qanchadir bir qism tok beriladigan bo'lsa, bir qismni qanchasidir buni ajralishiga, bir qismni qanchasidir buni ajralishiga sarflanadi. Shu uchun aynan qaysi bir ajralishini aytib o'tish qiyinroq bo'ladi sal. Biz umumiy formula orqali tushuntirib qo'yamiz, umumiy tenglama orqali. Misol uchun kelinglar, rux xlorid bo'ladigan bo'lsa nima ajralib chiqadi? Rux xlorid eritmasi bo'ladigan bo'lsa, rux xlorid eritmasi bo'ladigan bo'lsa, birinchi qaraymiz, katodda rux va vodorod bor. Katodda rux 2 plus. Shunisini yozib o'tirmaylik, hozir tushunarsiz holatda yuzaga. Avval yozamiz. Rux 2 plus, vodorod plus bor. Kation sifatida, anion sifatida xlor bor va OH anioni bor. Ana endi katodga borib qaysi ion qaytariladi? Katodga borib rux qaytariladi, vodorod qaytariladi. Rux mana bu alyuminiy bilan
qo'rg'oshinni orasida bo'lganligi uchun katodda ham metal yoni qaytariladi, ham vodorod yoni qaytariladi. Bu degani ham rux hosil bo'ladi, ham vodorod hosil bo'ladi degani. Ya'ni ikkalasi ham bir vaqtning o'zida qaytariladi. U tokni miqdoriga bog'liq qaysi biri ko'p, qaysi biri kam chiqishi bu masalan shartidan kelib chiqqan holatda aytiladi o'zi. Lekin unga doir masalalar kam berilgan, juda ham, juda kam uchraydi. Hani endi esa anion sifatida nima bor? Anion sifatida kislorodsiz kislota qoldiq, ya'ni xlor bor, to'g'rimi? Shu uchun xlor oksidlanadimi, OH oksidlanadimi desak, xlor oksidlanib, ya'ni xlor ion oksidlanib, xlor molekulasini hosil qiladi. Eritmada nima qoldi? OH-ning o'zi qoldi. OH-ning o'zi qolmaydi hech qachon. Agar rux ortib qoladigan bo'lsa jarayonda, ya'ni rux to'liq qaytarilmaydigan bo'lsa, rux bilan gidroksi ioni, ya'ni OH ioni birgalikda rux gidroksidini hosil qiladi. Agar vodorod bilan OH qoladigan bo'lsa, suv eritmada qoladi, ya'ni suv ko'proq hosil bo'ladi, bu yerda kamroq kirishi kerak. Lekin unda tenglashmay qolganligi uchun bunda rux gidroksidini hosil qilamiz. Ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak, bu o'zi amaliy jarayon qanday borishini shu elektroliz orqali bilib olamiz. Lekin bunda mana shu rux ko'proq deb olib, ya'ni ortib qolsa, rux kationi bilan birga OH anionni rux gidroksidga aylanib qoladi. Menimcha ham shunday borsa kerak, chunki eritmaning ichida bular ajralgan vaqt, ionlarga ajralgan vaqt rux bilan OH birgalikda qo'shilib, rux gidroksidga aylanib ketib qoladi. Demak, jarayon tushunarli nima bo'lish? Katodda rux bilan vodorod, anodda xlorni o'zi molekulyar holatda ajralib chiqadi. Ana endi kelinglar, uchinchi nimaga ham tipga ham bir xil yozib ko'ramiz. Kation sifatida mis bilan oltin oralig'ida bo'lgan metalni olaylik. Kelinglar, mana shu misni o'zini olamiz. Mis xloridni olamiz mana. Kelinglar, mis fluoridni olib ko'raylik. Kislotaligini olaylik. Mis sulfat. Mis sulfat elektroliz qilingan vaqtda eritmasi nima ajralib chiqadi? Hani endi mana buni qilib yozib o'tirmaymiz. Kation anion qilib, bizga xayolda ishlashga o'rganamiz ana endi. Ya'ni tasavvur bilan ishlaymiz. Mana buni miyamizda chizib olamiz. Kation sifatida mis va vodorod bor. Buni hamma bildi, to'g'rimi? Mis va vodorod bo'lsa, katodda qaysi biri qaytariladi? Katodda metal ioni erkin metal holatgacha qaytariladi. Ya'ni misni hosil qilishim kerak. Vodorod eritmada qolib ketdi. Ya'ni mana bu eritmada qolib ketdi degani vodorod. Ana endi esa anion sifatida sulfat anioni va OH anionlari bor. OH anioni qaytariladimi yoki bo'lmasa sulfat anioni oksidlanadimi? OH anioni oksidlanadimi? Anodga borib yoki bo'lmasa kislorodli kislota qoldig'i sulfat anodga borib oksidlanadimi? Biz aytdik, kislorodli va fluor bo'lgan vaqtda anodda bular oksidlanmaydi. Anodda OH oksidlanadi. OH oksidlanib kislorodni hosil qiladi. Eritmani ichida qaysi ionlar qoldi? Anod anion sifatida sulfat qoldi, chunki sulfat oksidlanmadi, eritmani ichida qolib ketdi. Va mis ajralib chiqqan bo'lsa, vodorod eritmani ichida qolib ketdi. Vodorod bilan sulfat birgalikda nimani hosil qiladi? Sulfat kislotani hosil qiladi. Adashmasam tushunarli bo'lyapti deb o'ylayman. Yana misol yozamiz. Ana endi kelinglar, mana bu metal oralig'idan bitta olamiz va kislorodli bilan birga yozib ko'ramiz. Misol uchun natriy fluorid yozib ko'raylik. Natriy xloriddan nima farqi bor ekan? Ana endi mana bu xlor emas, faqat fluor, shunisi bilan farq qiladi. Natriy fluorid vaqti metal ion sifatida natriy bo'lganligi uchun, natriy litiy va magniyda orasida joylashganligi bo'lganligi uchun kation sifatida vodorod katodga borib qaytariladi. Ya'ni bunda vodorod qaytariladi, vodorodni hosil qiladi. Chunki mana yozib qo'yamiz, vodorod chiqadi deb yozib qo'yamiz, vodorodni chiqaryapman. Natriy chiqmayapti, to'g'rimi? Metal sifatida. Shuning uchun chiqarmaymiz. Ana endi anion sifatida kislorodli va fluor bo'ladigan, fluor ioni bo'ladigan bo'lsa, bu vaqtda nima ajralib chiqadi? Kislorod. Ya'ni OH anioni anodga borib oksidlanadi. Va eritmada nima qoldi? Natriy va fluor o'zi qoldi. Bu degan natriy fluorid. Bundan nima bo'lyapti? Suv elektroliz bo'lib, vodorod va kislorodni hosil qilyapti. Jarayonda natriy fluorid elektroliziga uchramayapti. Tushunarli? Ya'ni mana bu ikkita qoidani unutmagan holatda xohlagan narsalarni yozib o'rsangiz chiqaveradi. Faqatgina e'tibor beringlar, u moddani eritmasi bo'lishi mumkin.
eritmasi bo'lishi shart. Misol uchun kalsiy karbonat eritmasini elektroliz qilib bilmaydi, chunki kalsiy karbonatda eritmasi yo'q. Demak, bu adashmasam tushunarli bo'layotgan bo'lsa, yana misol yozamiz, hay. Ana endi kelinglar, mana bu metal ioni bilan kislorodli sifatda yozib ko'ramiz birinchi. Misol uchun borsin, hay, alyuminiy sulfat. Alyuminiy sulfat eritmasi elektroliz qilinganda katod sifatida ham metal ham vodorod ajralib chiqadi. O'sha uchun alyuminiyni ham ajratamiz, vodorodni ham ajratamiz. Anion sifatida qaysi biri anodga borib oksidlanadi? Anion sifatida SO4 bor va OH bor. Kislorodli bo'lgan vaqtda OH borib anodda oksidlanadi va kislorodni hosil qiladi. Mana hosil qildik. Va eritmada nima qoldi? Eritmada sulfat ioni qoldi. Sulfat ioni mana bu vodorod ioni bilan birgalikda eritmada vodorod ioni bo'ladik. Shu bilan birgalikda sulfat kislotani hosil qiladi. Bunda katod sifatida alyuminiy vodorod, anod sifatida kislorod ajralib chiqyapti. Jarayonlar tushunarli bo'lyapti. Shunday tenglashtirib qo'yib, hisob kitobini oddiy qilib yozaverasiz har doimgidek. Manimcha har xil kombinatsiyani ko'rib chiqdik. Adashmasam, ham har xil kombinatsiyani ko'rib chiqamiz. Faqat bir xil qolibdi. Katyon sifatida mana buni olamiz, anion sifatida kislorodsiz kislota qoldig'ini olamiz. Misol uchun mis xlorid. Mis xlorid. Mis xlorid elektroliz qilingan vaqtda katodda mis ajralib chiqadi, chunki metalni o'zi ajralib chiqadi deganmiz. Katodda katyon sifatidagi mis borib qaytariladi va misgacha misni hosil qiladi. Xlor bo'lgandan keyin xloridni hosil qiladi. Plus eritmadan nima qoldi? Suv qoldi. Aytishlarim kerak, ikkala tarafda suv qoladimi deb. Yo'q, suv elektroliz bo'lmayapti. Shunchaki mis xlorid elektrolizga uchrab, suv qanday turgan bo'lsa, eritmada xuddi shu holatda turibdi. Keyin savol berishlaringiz mumkin. Elektroliz vaqtida eritma tarkibidagi modda tugab qoldi. Misol uchun mis xlorid tugab qoldi. Keyin nima bo'ladi? Eritma tarkibidagi modda tugab qolgandan keyin suv elektrolizga uchra boshlaydi. Ya'ni H2O bor-ku, H2O H2ni va O2ni hosil qiladi. Demak, tushunarlar. Eritma tarkibidagi tuz tugagandan keyin eritma tarkibidagi suv elektrolizga uchra boshlaydi. Ya'ni suv H2 va O2ni hosil qilib boshlaydi. Chunki eritmada elektroliz bo'ladigan, suvdan boshqa elektroliz bo'ladigan modda qolmaganligi uchun. Umumiy tushunarli bo'lgan bo'lsa, ana endi hisob kitoblar, ya'ni miqdoriy qonunlar, Faraday qonunlar bor. Shu Faraday qonunlarini tushuntirib berganimdan keyin masala bilan birga ishlaydigan bo'lsak, yana bir takrorlash bo'ladi bizaga. Lekin mana shu joyda tushunib olgan bo'lishlaringiz kerak. Agar tushunmasanglar, mana shu joyni yana bir takrorlab ko'ringlar, albatta xudo xohlasa tushunasizlar. Lekin menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Demak, mavzuni davom ettiramiz. Faraday qonunlar haqida gaplashamiz. Faraday qonunlariga o'tishdan oldin eruvchi anod bor, shuni aytmoq edimman. Oldingi darsda tushuntirib, darsni boshlab aytdim, mavzuni o'rtasida tushuntirib beraman deb. Eruvchan yo'lmasi eriydigan anod. Eriydigan anod bu nima? Buni hozir gaplashamiz. Shunga bitta misol tariqasida tushuntirib beradigan bo'lsam, bizga osonroq bo'ladi. Anod ikki xil bo'lardi, inert anod va eriydigan, ya'ni eruvchi anodga bo'linardi. Inert anod sifatida oltin va grafit olinadi. Qolgan barchasi metallar eruvchi anod hisoblanadi. Ya'ni biz hozirgacha mana shu inert anod haqida gaplashdik. Ya'ni foyda elektroliz qilgan vaqtimiz inert anodda amalga oshirilgan. Agar masalan shartida inert anod emas, eruvchi anod berilgan bo'lsa, bundan nima bo'ladi? Mana shu joyi bizga qiziq. Ana endi kelinglar, shuni gaplashamiz. Eriydigan anod bo'lgan vaqtda ham anodda va katodda boradigan jarayonlar bo'ladi. Bunda nima bo'ladi? Misol uchun tasavvur qilamiz, anod eruvchan, ya'ni misdan yasalgan. Anoddan misdan yasalgan, katoddan misdan yasalgan bo'lsa, eritmada mis sulfatni olaylik. Hozir biz eritma ham bir xil, anodlar, anod va katodlar, ya'ni elektrodlar ham bir xil bo'lgan holat uchun gaplashamiz. Birinchi bo'lib kelinglar, katodda, anodda, katodda nima ish amalga oshadi? Katodda mis ikki yoni bor, mana bunda sulfatni o'chirib turamiz endi.
SO4 minus 2 minus mana süzüp yürüp içide ve mis 2 plus var. Mis 2 plus eritmede kança bölüşten kattı nazar ben şimdi bitta kılıp yazdım. Katot varıp ne makladı? Kaytarladı. Mis 2 plus mis 0 ile kaytarladı. Ha bu 2 elektron oladı diyor doğru. Mis 2 plus 2 elektron olup mis 0 ile uytadı. Yani katotta masa şu vaxtı ne makladı? Mis tane yasallandı 30 gramdı. Ben mis gelip koşulsa sabiye. Katotda massası ortaya. Ana endi katotda jarayon amalga oshgan vaqt qaytarilish, anodda ham shu vaqtda oksidlanish bir vaqtda o'zida amalga oshadi. Ya'ni oksidlanish va qaytarilish, qaytarilish qancha amalga oshsa, oksidlanish ham xuddi shuncha amalga oshadi. Bittasi ko'p, bittasi kam amalga oshmaydi, chunki bitta elektron manbaga ulangan bir xil elektron toki o'tadi. Ana endi eruvchi anod bo'ladigan bo'lsa, mana bu eritmani ichida vodorod va suv, vodorod va OH ionlari bor yana, to'g'rimi? Sulfat iyonu bo'lgan vaqtda bu kislorodli bo'lganligi uchun OH anodga borib kislorodga aylanish kerak edi. Lekin eruvchi anod bo'lganligi uchun bunaqa jarayon bormaydi. Anodni o'zi eriydi. Ya'ni mis o'zi mis 2 plus iyonigacha oksidlanadi. Mis 2 plus iyonigacha oksidlanadi. Ya'ni mis o'zini 2 ta elektronni anodga berib yuboradi. Ya'ni elektron manbayining musbat qutbiga 2 ta elektronni berib yuboradi. 2 ta elektronni ketyapti. 2 ta elektron bunga qarab ketyapti. Bu tortadi-ku, elektronni majburlab oladigan qism hisoblanadi musbat qutbi. 2 ta elektronni beryapti. 2 ta elektron bergandan keyin mis erkin holatdagi mis 2 plus yoniga aylanib qoladi. Ya'ni eritmaga o'tyapti. 2 ta elektronni berib yuborib. Shu uchun OH kislorodga aylanmaydi. Misda o'zi eriydi, mis 2 plus yoniga o'tib ketadi. Mis qattiq modda edi o'zi, uning yoni esa suyuq holatga o'tadi. Ya'ni anod elektroliz vaqti nima qilar ekan? Eruvchi anod bo'ladigan bo'lsa, anodni massasi kamayadi. Bunda bir narsani bilinglar, qancha eritmadan mis 2 plus katodga o'tadigan bo'lsa, shuncha mis 2 plus anoddan hosil bo'ladi. Ya'ni qancha mis 2 plus katodda qaytariladigan bo'lsa, shuncha mis anodda yemiriladi. Ya'ni misol uchun tasavvur qilinglar, eritmadan 5 gram 5 gram mis kationi katodga o'tdi. 5 gram qattiq mis holatda, ya'ni 30 gramida katod 35 gram bo'ldi. Katod 35 gram bo'ldi. Anoddan xuddi shuncha yemiriladi. Anod 20 edi, 25 gram bo'lib qoldi. Ya'ni katod 30 da 5 gramga ortdi. Anod bizada edi 20 gram. Yo, uzr, 20 gram dedim, 30 gram edi. Adashib ketdik. Anod bizada 20 gram edi, 5 gramga kamayib 15 gram bo'lib qoldi. Mana ko'rasizlar, katod 30 gram edi, anod 20 gram edi. Katod 5 gramga ortishi hisobiga, ya'ni 5 gram mis 2 plus mis metal holatgacha qaytarilish hisobiga 5 gram mis kationi 5 gram mis atomiga aylanib, mana bu katodga o'tib ketdi. Katod massasi 30 gram edi va katod massasi 35 gram bo'ldi, 5 gramga ortib. Anod massasi 20 gram edi, 5 gram anod erish hisobiga 15 gram bo'lib qoldi. Ya'ni katod qanchaga ortsa, anod shunchaga kamayadi. Bu mana shu eriydigan anodga misol bo'ladi. Ya'ni jarayonda hech qanaqa boshqa o'zgarish bo'lmaydi. Agar anod misdan yasalgan bo'lsa, 5 gram mis eriydi va katod massasi 5 gramga ortadi. Mana shunaqa jarayon bo'ladi. Boshqacha ortiqcha jarayon bormaydi. Demak, tushunarlimi? Savol berish mumkin-da. Jarayon davomida katod massasi 5 gramga ortdi. Ya'ni eriydigan anoddan yasalgan bo'lsa, katod massasi 5 gramga ortdi. Anodda massasi qanchaga kamaydi desa, 5 gramga kamaydi deysizlar. Katod 1 molga ortgan bo'lsa, anod ham 1 molga kamayadi agar bir xil metal bo'ladigan bo'lsa. Har xil metalda maktab darsida berilmagan, o'sha uchun tushuntirmasdan o'tib ketaman. Uni alohida video sifatida chiqarib ko'rsatib ketaman albatta, Xudo xohlasa. Uni nima orqali tushunchalar bo'lar, elektrokimyoviy jarayonlarda qisman o'shanga yaqinroq bo'lgan mavzuni tushuntirib bergan edim. Unda faqat galvanik element sifatida tushuntirganman. Bunda endi elektr manbayi bo'lib tushuntirib berishim kerak edi o'zi aslida. Demak, eriydigan anod tushunarli bo'lgan bo'lsa, umumiy ana endi esa Faraday qonunlari haqida gaplashamiz.
Ana endi Faraday qonunlari bilan gaplashamiz. Ikkita qonunni bizaga elektroliz mavsum tushunish uchun kerak bo'ladi. Shularni tushuntirib beraman. Demak, birinchi qonunda nima deydi? Birinchi qonunida elektroliz davomida tasarruf qilinadi elektrolizorda. O'sha asbobda elektroliz davomida elektrodlarda, elektrodlar nimaligini bilasizlar. Ajraladigan moddalarning massasi, ya'ni katod anodda moddalar ajraldik-ku. O'shanda ajraladigan moddalarning massasi elektr tok miqdoriga to'g'ri proporsional, ya'ni o'shanga tok jo'natamiz-ku, o'shan tokining miqdoriga to'g'ri proporsional. Ya'ni tokining miqdori qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa, shuncha katod va anodda ajraladigan moddaning massasi ko'p degan. Ha, men bu ka nima desak, ana tezlik konstantasi bor deb eslasanglar, ya'ni moddalarning konsentratsiyalarini ko'paytmasa hosil bo'lgan moddaning tezligiga to'g'ri proporsional degan ta'rif bor deb eslasanglar, o'shanda tezlik konstantasi bor, bu ham tezlik konstantasiga o'xshagan k. Bu moddaning elektrokimyoviy ekvivalenti hisoblanadi, lekin bu doimiy son. Qaysidir bitta atom uchun yoki bo'lmasa modda uchun doimiy son, o'zgarmaydigan son. Shuning uchun k qilib belgilangan nazarimda K ekvivalent taqsim faradga teng. Ya'ni elektrokimyoviy ekvivalent nima? 1 kulomb tok o'tkazilgan vaqtda, ya'ni tokimizning miqdori kulomb bilan ifodalanadi. 1 kulomb tok o'tkazilgan vaqtda qancha modda milligramda ajralib chiqsa, o'shanga elektrokimyoviy ekvivalent deyiladi o'sha moddaning. Biza hozir tushuntirib o'taman. 96500 kulomb bor. 96500 kulomb. Eritmadan, bo'lmasa shu, eritmadan yoki suyuqlanmadan 96500 kulomb tok o'tkazilgan vaqtda 1 gram ekvivalent o'sha moddadan ajralib chiqadi. 1 gram ekvivalent miqdorda. Bu qanchaga teng? Misol uchun kumushni oladigan bo'lsak, kumushda ekvivalenti nechaga teng? 108 gramga teng. 1 kulomb tok o'tkazilgan vaqtda qanchaga teng deb topsak, mana shu elektrokimyoviy ekvivalenti kelib chiqadi soni. Tushunarli, ya'ni 1 kulon tok o'tkazilganda necha milligram bo'lmasa, necha gram modda ajraladigan bo'lsa, o'shanga elektrokimyoviy ekvivalenti deb ataladi modda. Ya'ni shu elektrokimyoviy deganda elektrokimyoviy jarayonlardagi uning ekvivalenti hisoblanadi deb aytsak bo'ladi. Ya'ni 1 kulon tok o'tkazgandagi massasiga aytilar ekan. Ana endi bu formulani ixchamlashtirsak bo'ladi, ya'ni sal kengaytirsak bo'ladi. Q bu tok miqdori, kulomb bilan ifodalanadi. Kulomb bilan ifodalangandan keyin uni qiymati tok kuchi bilan vaqtni ko'paytmasak teng, ya'ni amper ko'paytirilgan sekund. Vaqt deganda nima olinar ekan? Sekund olinar ekan. Ya'ni tok kuchini vaqtga ko'paytirsak, tok miqdori kelib chiqar ekan. Ko'paytirdik, demak Q kelib chiqar ekan. Demak I ko'paytirilgan T ni Q ning o'rniga qo'ysak, M teng K ko'paytirilgan I ko'paytirilgan T kelib chiqadi. Ha, bundan misol uchun tok kuchi berilgan bo'lsa qo'yib, vaqt berilgan bo'lsa qo'yib, K berilgan bo'lsa qo'yib, massasini bemalol topsak bo'ladi. Ana endi ikkinchi qonuni bor. Birinchi qonunda deyarli masallar ishlanmaydi, faqat berilsa hisob-kitob qilib topib qo'yiladi. Ya'ni hozir tushuntirayman, umumiy kelib chiqishi, lekin unchalik kelib chiqishi ham chuqur ahamiyatga, ma'noga ega emas bizning masallarimizda. Ega bo'lib qolishi mumkin deb o'sha uchun tushuntirib beraman. Vaqtni e'tibor beringlar, sekundda berilgan, to'g'rimi? Buni Faraday yaratgan. Farad o'zini sonni qiymatini kiritgan, 1 Faraday 96500 kulonga teng deb aytgan. 96500 kulonga. Mana shu 96500 kulon bu 1 Farad degani. Kelishdigan? Ya'ni 96500 kulon tok o'tgan vaqtda shu 1 faradga teng bo'ladi. 1 farad nimaligini hozir tushuntirib o'taman. Ana endi ikkinchi qonunni o'tadigan bo'lsak, elektroliz davomida elektr toki o'tkazilgan vaqtda, ya'ni bir xil har xil eritmalar olgan vaqtimiz, ularga bir xil miqdorda elektr toki o'tkazgan vaqtimiz uning ekvivalenti massasiga to'g'ri proporsional bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, misol uchun har bitta eritmadan 1 faraddan tok o'tkazadigan bo'lsak, o'shancha ekvivalent massada modda ajralib chiqadi. Misol uchun 1 farad tok o'tkazdim, undan kislorod ajralib chiqish kerak bo'lgan bo'lsa, 8 gram kislorod ajralib chiqadi, ya'ni ekvivalent miqdorida. Misol uchun 1 farad tok o'tkazsam, vodoroddan 1 gram ajralib chiqadi. Misol uchun 1 farad tok o'tkazsam, mis bo'ladigan bo'lsa,
32 gram ajralib chiqadi. Ya'ni ekvivalent massasiga to'g'ri proporsional. U formulani man formula orqali ifodalasak bo'ladi. Ya'ni man bu k imiz e taqsim 96.5 e taqsim faradga teng edi. E taqsim farad k'ning o'rniga, ya'ni moddaning elektrokimyo ekvivalentini o'rniga olib kelib qo'ysak, e taqsim 96.500 ni olib kelib qo'ysak, mana formula kelib chiqadi. Bu ikkinchi qonuniga doir formula. Undan o'z navbatda formulalar kelib chiqadi. Faqat e'tibor beradigan joyimiz 1 faradimiz 96.500 ga teng bo'ladi. Qachon? Faqat vaqt sekundda bo'lsa. Chunki vaqt sekundda bo'lsa, mana bu tok kuchini berardi kulonda. Kelishdik-a? Agar mana IT dagi T vaqtimiz sekundda emas, minutda, soatda bo'lsa, Faraday soni o'zgaradi. Bu Faraday soni, bu kulon qanaqadir boshqa narsa emas. Tushunadilarmi? Faraday soni. Agar vaqtimiz minutda bo'ladigan bo'lsa, 1608.33 bo'ladi Faraday sonimiz. Agar vaqtimiz soatda bo'ladigan bo'lsa, 2608 bo'ladi Faraday sonimiz. Mana bu Faraday soni. Shuni olib kelib qo'yamiz. Kelishdik-a? Ana endi bundan formula kelib chiqadi. E massa teng e ko'paytirilgan farad. Yo'lmasa massa teng ekvivalent degani molar massa taqsim valentlik, to'g'rimi? Misol uchun kislotalar bo'lsa, vodorodlar soniga, oksidlar bo'ladigan bo'lsa, metalni umumiy valentligiga bo'linadigan son. Ya'ni ekvivalentni topayotganda bo'ladigan sonimiz bor, o'sha son mana bu yerga yoziladi. Buni oldingi mavzularda, ya'ni dastlabki mavzularda aytib o'tganman va uni faradga ko'paytiradigan bo'lsak, massasi kelib chiqadi. 1 farad 96.500 kulonga teng. Buni hisob kitob qilishni hozir o'rgataman albatta. Faqat mana shu aytayotgan gaplarim tushunib ketsanglar bo'ldi. Massa degani massa molar massa taqsim mol degani. Molar massalar qisqarib ketib, bundan kelib chiqarib n teng farad taqsim valentlik. Bu valentlik degani o'sha ekvivalent topayotganda bo'linadigan son. Farad teng molini valentlikka ko'paytmasi. Misol uchun 2 mol mis ajralishi uchun elektroliz davomida 2 mol mis ajralishi uchun qancha farad top ketadi? Misni valentligi necha? 2. Ko'paytiradigan bo'lsak 4 farad tok ketadi. 4 farad tok degani qancha bo'ladi? Kulonga o'tsak 96500 ga ko'paytirishimiz kerak. 96500 ga ko'paytirsak o'shancha kulon degan. Bizaga eng ko'p kerak bo'ladigan formula faradni topish uchun, ya'ni o'tgan farad tok topish uchun mol valentlikka ko'paytirishimiz kerak yoki bo'lmasa massani topish uchun ekvivalent faradga ko'paytirishimiz kerak. Yoki bo'lmasa mana formula ekvivalent farad ko'paytmasi qayerdan kelib chiqdi? Mana i bilan t ni ko'paytmasini mana beradi, kulonni beradi, to'g'rimi? Ya'ni amperda, sekundda bo'lsa bizga kulonni beradi. Uni 96500 ga bo'lsak nima kelib chiqadi? Farad kelib chiqadi. Chunki mana bunaqa narsa bo'lyapti-da bunda. 96500 kulon 1 farad, to'g'rimi? 96500 kulon 1 farad. Ha, misol uchun bizga qancha bo'ladi yarmini? 48250 bo'ladi. 48250 kulon qancha desak 0.5 farad bo'ladi. Bunda faradni topish uchun nima qilamiz? I bilan t ni ko'paytmasi, mana i bilan t ni ko'paytmasini 96500 ga bo'laymiz. Ya'ni i bilan t ni ko'paytmasini 96500 ga ko'paytirsak, o'zimizda bor farad kelib chiqadi. Mana o'zimizda bor bo'lgan farad kelib chiqdi. Va uni ekvivalentiga ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak, qancha modda ajralib chiqqani kelib chiqadi. Misol uchun 0.5 farad deylik faradimizni. Misol uchun qancha kislorod ajralib chiqdi desa, ekvivalentiga ko'paytirib qo'yaman. Demak, 4 gram kislorod ajralib chiqdi. Tushunarlimi? Qancha suv elektroliz bo'ldi desa, suvda ekvivalent 9. 0.59 ko'paytirsam 4.5 gram suv elektroliz bo'lgan va 4 gram kislorod va 0.5 gram vodorod hosil bo'lgan degani. Umumiy tushuntirib berdim Faraday qonunlarini. Ana endi masallariga o'tadigan bo'lsak, mana bular yana ham tushunarli bo'ladi, xudo xohlasa. Faqatgina tushunishlaringiz kerak hozir bu joyda. Mana formulasi bor ekan. Ta'riflarini yodlab olasizlar. Ekvivalent tok kuchi amperda bo'ladi. Agar vaqtimiz sekundda bo'lsa, 96500 qo'yiladi mana bu joyga. Bunga o'sha sekund olib kelib qo'yiladi. Agar vaqtimiz minutda bo'lsa, 1608.33 olib kelib qo'yiladi bunga. Agar mana bu t emas, soatda bo'ladigan bo'lsa, 2608 olib kelib qo'yiladi. Xuddi universal gaz doimiy esda o'zgarardi-ku, eslasanglar 8.31. Xuddi o'shanga o'xshab o'zgaradi bu ham. Demak, adashmasam tushunarli bo'lgan bo'lsa, bu qism formulaga qarab qo'yasizlar, eng kerak bo'ladigan mana bu va mana bu. Ana endi masallar ishlasak, ya'ni bu o'zi formula son bilan ishlashga kerak bo'ladi. O'sha masallar bilan ishlaydigan bo'lsak, yana ham tushunarli bo'ladi nasib qilsa. Demak, davom etamiz, masallarni ishlaymiz.
Demek, birinci masaladan başlayalımız. Bu savolda tuzup çıktım hazır. Şularını işleyemiz. Birinci savolda et yaptı. Vaxt 2 saat. Tok küçü 10 amper. Bizden tokun miktarını sorayıp topingdim. Tokun miktarını topuşumuz için amperini sekundiga ko'paytirishimiz kerak. Yani Q teng I ko'paytirilgan T edi, to'g'rimi? Q'ni topish uchun I ni T ga ko'paytirishimiz kerak. I 10 amper. Faqat T imiz soatda emas, nimada bo'lish kerak? Sekundda bo'lish kerak. Shuning uchun sekundga o'ta olishimiz kerak. 2 ni ko'paytiramiz 60 ga va ko'paytiramiz yana 60 ga. Chunki 2 soat degani 120 daqiqa. 120 ni yana 60 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda kelib chiqadi soniyasi 7200 sekund. Onu 10 ga ko'paytiradigan bo'lsak 72 ming kulon bo'lar ekan. 72 ming kulon. Vaqt 2 soat, tok kuchi 10 amper, tokni miqdorini topdik 72 ming kulon. A bizaga kulondan emas, faradda so'rab qolsa nima qilamiz? Qo'rqmaymiz. 96500 kulon har doim 1 farad. 72 ming kulon. Qancha deydigan bo'lsak, faradi kelib chiqadi. 96500 ga bo'lishimiz kerak. 0.746 farad ekan. Faradan topaldık, kulonu topdik. Ana endi ikinci masalda yana kulon berilgan, faradan topishimiz kerak. 10 kulon nechi farad deb savol berilgan. X teng faradi kelib chiqadi mana bu joyda. Biz pastiga 1 farad uchun qo'yamiz. 96500 kulon 1 farad. 10 kulonni qancha deb topsak, faradi kelib chiqadi. Keyingi savolda 0.5 farad. 0.5 farad. Tok o'tgan bo'lsa qanaqadir misda eritmasida shunda necha gram katodda mis qaytariladi, ya'ni qancha mis hosil bo'ladi. Biz bilamiz 1 faradda qancha modda ajralib chiqardi? Har doim 1 ekvivalent miqdorda. Ya'ni 1 farad tok o'tkazilganda mis ekvivalenti qancha? 32. 1 farad tok o'tkazilganda 32 gram mis ajralib chiqadi, lekin bizda 0.5 farad tok bo'lgan vaqtda qancha mis deb topadigan bo'lsak, 16 gram mis ajralib chiqadi. Buni boya aytdik. 1 faradga 96500 kulon tok o'tkazilganda 1 gram ekvivalent miqdorda modda ajralib chiqadi. Ya'ni 1 faraddan misdan 32 gram ajralib chiqadi, chunki misda ekvivalent 32, yarim farad o'tkazilganda qancha desak 16 gram ajralib chiqadi. Bu joyga ekvivalentini qo'ymadim. 1 faraddan 32 gram ajralib chiqadi aniq. Ekvivalentni qo'ydim aniqroq. Lekin massadan ajralib chiqadi. 1 faradda 32 gram ajralib chiqadi, yarim faradda qancha ajralib chiqadsak 16 farad ajralib chiqadi. Ekvivalenti degan 1 faradda ajralib chiqadigan massasi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, elektroliziga moslaydigan bo'lsak. Keyingisida 2 mol kislorod bo'ladigan bo'lsa, qancha farad, ya'ni 2 mol kislorod hosil bo'lgan bo'lsa, qancha farad tok o'tgan? Qancha farad tok o'tganini bilishimiz uchun molini valentligiga ko'paytirishimiz kerak edi. Moli qancha? 2 mol. Kislorodni valentligiga ko'paytirsam, demak 4 farad tok o'tkazgan. 4 farad tok o'tkazilgan. Tushunarli? Kulonga o'tishim uchun 96500 ko'paytirib qo'yaman. Keyingi 5-chi masalada 64 gram mis hosil bo'lgan bo'lsa, qancha farad tok o'tgan? Qancha farad tok o'tgan? 32 gram mis hosil bo'lish uchun 1 farad tok o'tish kerak. 64 gram mis hosil bo'lish uchun qancha farad tok o'tish kerak desam, uzr, yarim yozarman. 2 farad tok o'tish kerak. Tushunarli? Ya'ni 1 farad tok 1 gram ekvivalentini hosil qiladigan bo'lsa, 64 gram, ya'ni 2 farad 2 ekvivalent qismi hosil bo'layotgan bo'lsa, faradi ham 2 farad ketadi degani. Keyin mana shuni davom bor. Agar vaqt 2 soat bo'ladigan bo'lsa, I ni topishimiz kerak. Bizda farad kelib chiqdi. Faraddan kulonni topsam bo'ladi. 2 ni 96500 ga ko'paytirsam kuloni kelib chiqadi, to'g'rimi? Topamiz. 96500 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 193000 kulon kelib chiqdi. 193000 kulon degani bu sekundni amperga ko'paytirilgan degani. Agar biz hozir uni vaqtga bo'ladigan bo'lsak, ya'ni sekundiga bo'ladigan bo'lsak, bizga amper kelib chiqadi. Sekund qancha? Soat berilgan, 2 soat sekundga o'ta olamiz. 2 soat degani 7200 mi? 7200 sekund. 7200 ga bo'ladigan bo'lsak, 193000 ni bo'lamiz 7200 ga. 26.8 nima kelib chiqdi bizda? Amper kelib chiqadi. Tushunarli? 26.8 amper kelib chiqdi bizga. Amperini topoldik. Qancha amper tok kuchini topoldik. Keyingisi bizda elektrokimyoviy ekvivalenti berilgan o'sha moddani, ya'ni 1 kulonda hosil bo'ladigan massasi. Biz o'sha
elementni qaysiligini topib olishimiz kerak. 1 kulon tok o'tganda, 1 kulon tok o'tganda mana shuncha gram. Mana shu pastiga yozaveraylik o'zini. 1 kulon tok o'tganda 0.3301606. Buni sanaydigan bo'lsak necha bo'lib ketadi? 3. 0.331606 matematika tilida o'qiydigan bo'lsak, 1 kulonidan shuncha gram ajralib chiqyapti. Ya'ni 1 kulon tok o'tkazilganda biz 96500 kulon uchun topsak, ekvivalenti kelib chiqadi. To'g'rimi? 96500 uchun topadigan bo'lsak, buni adashmasam mis olgandim. 331606. 32 kelib chiqdi. Ya'ni ekvivalenti 32 bo'lgan metal qaysi? Ekvivalenti 32 bo'lgan metal bu 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam 64 mis ekan. Tushunarlimi? Ya'ni biz hozir elektrolizga doir hali masala ishlaganimiz yo'q. Shunchaki hisob-kitoblarga doir masalalarni ishlaymiz. Ya'ni mana bular ham elektroliz, endi baribir shu asosan hisob-kitob. Qaysidan qaysiga o'tish kerakligi. Bizga asosan farada va molni ko'p kerak bo'ladi. Mana shu farad bilan molni top bilsak, masalani qiynalmasdan ishlab olamiz. Ya'ni nima demoqchiman? Elektrolizni oldingi mavzulardan farqi nimada? Elektrolizni oldingi mavzulardan farqi farad, ya'ni tok kuchi ketishi va reaksiyasini yozib bilishimiz. Bo'ldi, boshqa umuman farqi yo'q. Faradni ham ko'rdingizlar, ekvivalent bilan bog'liq, mol bilan bog'liq. Ya'ni farad ham molga o'xshagan narsadek qaralib ketadi hisob-kitobda. Ya'ni kimdir gaplarimni eshitib, bu mol ekan deb tushunmasin. Ya'ni hisob-kitobda xuddi shu molga o'xshab hisob-kitob qilib ketiladi. Ya'ni bunga o'shancha farad, bunga o'shancha farad. Xuddi mol bilan proporsionalligi juda ham yuqori bo'ladi. Buni masalalar ishlaganimizda hozir ko'rib o'tamiz. Demak, 6 ta qisqacha savolchalarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi masallariga o'tamiz. Masallarni davom etamiz. 29-savolda o'qib beraman. 500 gram 32% li mis sulfat eritmasi. Ya'ni 500 gram 32% li ekan, ya'ni 160 gram degani mis sulfat. 160 gram mis sulfat tutgan degan eritmani eritmadan to'liq misni ajratib olish uchun 5 amper tok kuchini qancha vaqt davomida, ya'ni necha sekund davomida o'tkazishimiz kerak. Ya'ni misni to'liq ajratib olishimiz uchun mis sulfatni to'liq nima qilishimiz kerak? Elektroliz qilishimiz kerak. Mis sulfatimiz qancha? 160 gram. Ya'ni mis sulfatni massasi 160 gram. Tok kuchi 5 amper. Vaqtni so'rayapti sekundda bizdan. Shuni topishimiz kerak ekan. Ana endi massasi bor. Massadan molga o'tsak bo'ladi, to'g'rimi? Molga o'tmasa ham bo'ladi o'zi. 160 gram mis sulfat uchun qancha tok ketishini topa olamiz kolonda. 32 gram emas endi. Mis sulfatning ekvivalenti necha? 80 gram, to'g'rimi? 80 gram mis sulfat elektroliz bo'lish uchun 96500 kulon tok ketadi. Ya'ni 1 ekvivalenti uchun 96500 kulon tok ketadi. 96500 kulon tok 80 gram mis sulfatni ekvivalenti bu. 80 gram mis sulfatni elektroliz qilish uchun yetadi. Lekin bizda 160 gram mis sulfat bor. Shu uchun qancha tok kuchi ketadi desak, necha bo'ladi mana shu? 193000 bo'ladi. 193000 kulon tok ketar ekan. Ya'ni 160 gram mis sulfatni elektroliz qilish uchun 193000 kulon tok ketar ekan. Bizadan vaqtini so'rayapti qanchaligini. Kulon degani amperni sekundga ko'paytmasiz, to'g'rimi? 193000 ni, ya'ni kulonini vaqtga, sekundiga, amperga bo'ladigan bo'lsak, vaqt kelib chiqadi. Ya'ni t ni topish uchun kulonni, ya'ni q'ni bo'lishimiz kerak i'ga. 193000 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, nechidir kelib chiqadi? 3 8 6 38600 adashmasam. 38600 sekund vaqt ketadi. Buni minutda so'rasa, yana 60 ga bo'laman. Soatda so'rasa, yana 60 ga bo'laman degan. Bu 29-masala. Bizdan vaqtini so'ragan, vaqtini topib oldik. Ana endi 32-savolda aytayapti. 500 gram 23% li kaliy karbonat. 500 gram 23% li kaliy karbonat eritmasidan necha amper tok kuchini, amper degani nima? I ni.
Necha amper deganiga amperini topishimiz kerak. Necha amper tok kuchini vaqti berilgan? 4825 minut. Necha amper tok kuchini 4825 minut davomida o'tkazilganda kaliy karbonat foizi 23%-niki 50%-ga teng bo'lib qoladi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Kaliy karbonat elektroliz qilib, kaliy karbonatni mahsul ish ortayapti. Nima uchun? Chunki kaliy karbonat kaliy aktiv metal, karbonat karbonat kislotani qoldig'i, ya'ni karbonat ioni esa kislorodli kislotani qoldig'i hisoblanadi. Anodda bu oksidlanmaydi, katodda bu qaytarilmaydi. Ya'ni kaliy karbonat elektroliz bo'lmaydi. Tok o'tkazilgandan keyin tok nimagadir ta'sir qilish kerak. Albatta, suvni elektroliz qilib vodorod va kislorodni hosil qiladi. Buni hozir oldin elektrolizda tushuntirib berdim. Ya'ni moddalarni elektrolizda. Eritmalarni elektrolizda. Bizada berilgan tok 500 gram 23% kaliy karbonat. 500 gram 23% degani eritmani massasini topsak bo'ladi, 0,23 ga ko'paytiradigan bo'lsak necha bo'ladi? 500 gramni 23% bir 105 bo'ladi. 115 bo'lar ekan. Issiqda miya ham ishlamay qolyapti. Demak, 115 gram kaliy karbonat bo'lgan, dastlab to'g'rimi? 115 gram kaliy karbonatni necha grammi elektroliz bo'lgan? Birinchi savol sizlarga. Elektroliz bo'lmagan deysizlar, chunki suv elektroliz bo'layapti va suvda massasi kamayish hisobiga eritmani mas'ul ish ortayapti. Buni eritma mavzuda batafsil gaplashganmiz masalalar bo'limida. 115 gram demak, kaliy karbonat qanday turgan bo'lsa, turib reaksiyadan keyin o'shani foizi reaksiyadan keyin 50% deyapti. 100% ni topadigan bo'lsak nima kelib chiqadi? Hosil bo'lgan eritmani massasi. Topadigan bo'lsak 230 gram eritma hosil bo'lgan. Dastlab 500 gram eritmaydi. 230 gram bo'lib qolgan. Qolgan eritmani massasi nimani hisobiga kamayapti? Albatta, suv elektroliz bo'lib, vodorod va kislorod chiqib ketish hisobiga eritmani massasi kamayapti. Qancha suv chiqib ketganini topa olamiz. 500 ayramiz 230. Kelib chiqadi 270 gram suv. Demak, bizani masalada 270 gram suv elektroliz bo'lgan. 270 gram suv elektroliz bo'lganligi bo'lish uchun qancha tok ketganligini va o'sha tok orqali tok kuchini aniqlasak bo'ladi. 270 ni bo'laylik 18 ga, molni topa olaylik birinchi. 15 mol suv elektroliz bo'lgan. 15 mol suv elektroliz bo'lishi uchun qancha farad tok ketgan? Faradni topish uchun 2 ga ko'paytiraman, to'g'rimi? Chunki molini qancha farad ketganini bilishim uchun molini valentligiga ko'paytirsam farad kelib chiqadi. 30 farad tok ketgan. Birdan 96500 ga ko'paytirib olsam nima kelib chiqadi? Faraddan kulonga o'tgan bo'laman. Chunki 1 farad 96500 kulon, 30 faradim qancha deb topsam 3 ga ko'paytirishim kerak buni. 30 ga ko'paytiramiz 96500 ga. 2,895,000 kulon ekan. 2,895,000 kulon deb yozdim doskaning orqasiga. 2,895,000 kulon tok o'tayapti. Bizadan nimani so'rayapti? Amperini so'rayapti. U uchun soniyaga, ya'ni sekundga bo'ladigan bo'lsak, 2,895,000 ni bo'lishimiz kerak sekundiga. Shunda bizaga kelib chiqadi tok kuchi. Bo'lamiz 4,825 ko'paytirilgan 60. Chunki minutda berilgan. Sekundga o'tish uchun 60 ga ko'paytiramiz. Ya'ni Q'ni topish uchun I'ni tagiga ko'paytirishimiz kerak edi. I'ni topishimiz uchun Q'ni tagiga bo'lishimiz kerak. Kulon degani tok miqdor. Tokni miqdorini vaqtga bo'ladigan bo'lsak, tok kuchi kelib chiqadi, amperda kelib chiqadi. Faqat soniyaga, ya'ni sekundga bo'lishimiz kerak. Bo'lsak bizada kelib chiqadi 60 bo'lamiz 4825. Demak, bizada 10 amper nima qilingan ekan? Tok, ya'ni bizada tokni kuchi 10 amper bo'lgan ekan. 10 amper kuchli tokni shuncha vaqt davomida o'tkazadigan bo'lsak, tokimizning miqdori 2,895,000 kulon tok o'tgan bo'ladi va bizada 270 gram suv elektroliz bo'lib, jarayondan keyin eritmani massasi 500 gram edi, 270 gramga kamayib 230 gram eritma bo'lib qoladi. Bu 230 gramning ichida dastlabki 115 gram
kaliy karbonat 50% tashkil qiladi degani. Demak 29-32 tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalalarni ishlaymiz. Keyingi 35 va 38 savollarni o'qiymiz. 35 savolda aytibdi. 250 gram 8.94% kaliy xlorid eritmasi berilgan. Demak, kaliy xloridni massasini topib bilsak bo'ladi degan. Eritmaning massasi bor, kaliy xloridni ham massasi bor. Shu eritmadan 3 amper 9650 sekund davomida tok o'tkazilgan. Demak, shuncha tok o'tkazilibdi. 3 amper 9650 sekund u orqali faradni topib bilsam bo'ladi degan. Hosil bo'lgan eritmaning foiz konsentratsiyasini toping. Demak, reaksiyadan keyin eritma hosil bo'lgan, o'sha hosil bo'lgan eritmaning foiz konsentratsiyasini topishim kerak. Qaraylik, bizda tok berilgan va dastlabki eritma tarkibida erigan moddaning molini topib bilsak bo'ladi. Birinchi bo'lib qancha farad tok o'tkazilganini top olaylik. 9600 sekund. Bu ampera 96500 ga kuloniga bo'ladigan bo'lsak, 0.3 farad tok o'tkazildi mana shu eritmadan. Tok 3 xil ta'sir etishi mumkin. Tok mana bu kaliy xloridni to'liq elektrolizga sarflangan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa tok kaliy xlorid mana shu kaliy xloridni elektroliz uchun yetmay qolishi mumkin yoki bo'lmasa tok ko'proq bo'lishi mumkin. Shu qanday bo'ladi 3 xil holatda. Agar tokimiz kaliy xloridni miqdoriga teng miqdorda o'tkazilgan bo'lsa, ya'ni to'liq yetadigan bo'lsa 0.3 farad kaliy xlorid to'liq elektroliz bo'lib ortib qolmaydi reaksiyadan keyin va kaliy gidroksid hosil bo'ladi, vodorod xlor hosil bo'ladi. Ya'ni kaliy xlorid to'liq elektroliz bo'ladi. Ortib ham qolmaydi, suv ham elektroliz bo'lmaydi. Agar tokimizning miqdori kamlik qiladigan bo'lsa, ya'ni kaliy xloridni to'liq elektroliz qilib bilmasa, kaliy xlorid oddiygina reaksiyadan keyin ortib qoladi jarayonda. Agar tokimiz kaliy xloridni elektrolizdan keyin tok ko'p bo'lib, tok ortib qoladigan bo'lsa, ya'ni kaliy xlorid emas, tok ko'proq bo'lib, tok ortib qoladigan bo'lsa, ortib qolgan tok suvni elektrolizga sarf bo'ladi va pastdan mana bu joydan suvni ham elektroliz qilib yozishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni H2+O2 qancha tok ketgan bo'lsa, suvda massasini hisoblab qo'yardik. Bunda qanday bo'lgan? 0.3 farad tok kelib chiqyapti. Tok kuchini topdim, tokni topdim qancha borligini. 0.3 farad tok bor bizda. Keyin kaliy xloridni molini topdim. Eritmaning massasi bor, erigan moddaning foizi bor. Erigan moddaning massasini topib molga o'tsam 0.3 mol kaliy xlorid bor ekan. 0.3 mol kaliy xlorid uchun qancha farad tok ketishini bilishim uchun molini valentligiga ko'paytirishim kerak. Valentligi kaliy xloridni bilamiz, ekvivalentini topayotganda 1 ga bo'lamiz. Shuning uchun 1 ga ko'paytirsam, demak 0.3 farad tok ketar ekan. Bizda qancha tok bor? 0.3 farad tok bor. Misol uchun mana shu 0.5 farad tok bo'lganda nima bo'lardi? 0.5 farad tok bo'lganda 0.3 farad tokdan qolgan 0.2 faradi suvni elektroliz uchun sarflangan bo'lardi. Agar mana bu 0.3 emas, 0.2 bo'ladigan bo'lsa edi, mana buni 0.2 farad yetadigan qismi elektroliz bo'lar edi. Lekin hozir 0.3 farad, ya'ni berilgan tok, berilgan kaliy xloridni to'liq elektroliz qiladi. Demak, 0.3 mol kaliy xlorid to'liq elektroliz bo'lib top kelib qo'ydik. Bu orqali ajralib chiqqan gazlarni va hosil bo'lgan eritmani tarkibida erigan moddaning massasini topdim. Bizdan hosil bo'lgan eritmani massa ulushini toping desa, birinchi eritmani massasi kerak. Eritma mavzusida batafsil gaplashib o'tganmiz bu haqida. Va erigan moddaning massasi kerak. Eritmani massasi degani dastlabki moddaning massasidan, ya'ni dastlabki moddalarning massasidan gaz va cho'kmani ayirishimiz kerak. Dastlabki eritmani massasi 250 gram, uning ustiga hech narsa qo'shilmagan. Shu 250 gram eritmani ichidan 10.95 gram gazlar chiqib ketyapti. Ayirib tashlaydigan bo'lsak, hosil bo'lgan eritma 100%, uning tarkibida kaliy OH necha foiz desam, kaliy OH-ni massa ulushi kelib chiqyapti. Keyingisi 38-chi masala. 38-chi masalada margin sulfat enta suv berilgan 22.3 gram. Unga 500 gram suv qo'shilganda 522.3 gram eritma hosil bo'lgan. Ya'ni mana bu kristal gidrat parchalanib margin sulfat eritmasi hosil bo'lgan. Keyin mana shu eritma orqali 9600 sekund davomida 2 amper tok o'tkazilgan. Ya'ni bu 0.2 farad degan. Ya'ni 0.2 farad tok o'tkazilgan vaqtda margin sulfat to'liq elektrolizga uchragan, ya'ni margin to'liq ajratib olingan degan, margin sulfat to'liq elektrolizga uchragan. Demak, margin sulfat to'liq elektrolizga uchragan bo'lsa, jarayondan keyin margin sulfat qolmagan, to'liq margin hosil bo'lgan. Ya'ni mana buni tarkibida to'liq hamma margin margin ioni margin
atomigacha o'tgan. Ya'ni marganes hosil bo'lgan. 0,2 farad tokimiz qancha marganes hosil bo'lishiga yetadi. Bu uchun valentligiga bo'ladigan bo'lsak, mol kelib chiqadi. Chunki molni valentligiga ko'paytirsak faradku, faradidan valentligiga bo'lsak molni. 0,1 mol marganes jarayondan hosil bo'lgan. Bu 0,1 mol marganes qayerda bo'lgan? Mana buni tarkibida bo'lgan, to'g'rimi? Chunki bu to'liq elektrolizdan shu hosil bo'lyapti. 0,1 mol marganes buni tarkibida bo'lsa, ya'ni 22,3 gram mana shu modda tarkibida 0,1 mol marganes bo'lgan bo'lsa, 1 mol marganes tutgan vaqtda mana shu moddani molar massasi qancha desam 223 gram marganes sulfati enta suv bo'lgan. Undan marganes sulfatini ayirib tashlayman. Suvni massasi qolyapti 72 gram, 18 ga bo'ladigan bo'lsak, N 4 kelib chiqadi. Demak, N 4 ga teng ekan. Biz 35 bilan 38 ni gaplashdik. Ana endi esa qolgan masalalarni tushuntirib beraman. Undan oldin to'xtaylik, mana masalan ikkinchi xil usullarni ko'rib ketaylik birdaniga. Mana shu masalaning shartini ozgina o'zgartiraman. Mana bu tushunarli bo'lgan bo'lsa o'chiraman. Mana buni aytdik-ku, tokda miqdori ko'p bo'lsa nima bo'ladi, kam bo'lsa nima bo'ladi, shuni ko'rib o'tamiz. Kelinglar, mana bu tokda ajralib chiqqan farad 0,5, ya'ni mana bu 5 nimadir berilgan, 0,5 farad tok o'tkazilgan. Shundan nima bo'ladi? 0,5 farad tok o'tkazilsa, tokimiz ko'p. Demak, bu to'liq elektroliz bo'ladi va mana shunaqa jarayon ketadi va 0,2 farad tok nima qiladi? Ortib qoladi. 0,2 farad tok qarab o'tirmaydi, to'g'rimi? Nima qiladi? Suvni elektroliz qiladi dedik. Suvni elektroliz qiladigan bo'lsa, qancha suvda elektroliz qiladi? Shuni bilishimiz kerak. Biz faradini ekvivalentiga ko'paytiradigan bo'lsak, massasi kelib chiqadi. 0,2 farad tok qancha suvni elektrolizga ketyapti? Topadigan bo'lsak, 1,8 gram adashmasam, 1,8 gram suv elektroliz bo'libdi. Suv elektroliz bo'ldi degani vodorod bilan kislorod hosil qilib chiqib ketdi degani. Ya'ni eritmani massasi yana qanchaga kamayapti degani? 1,8 gramga kamayapti degani. Bizda dastlab borida qancha eritma? Bizda dastlab o'chirib tashlaymiz 250 gramda adashmasam. 250 gram eritma borida chiqib ketdi 10,95 gram gazlar va chiqib ketdi 1,8 gram suv. Suvda ham ayiramiz chunki suv ham gaz bo'lib, ya'ni vodorod va kislorod bo'lib uchib chiqib ketib qoladi. Ya'ni gaz va cho'kmalarni ayirib tashladik. Cho'kma yo'q, gazlarni ayirdik faqat. Hosil bo'lgan eritma kelib chiqdi 100%. Uning tarkibida kaliy OH 16,8 gram. Mana shu 16,8 gram kaliy OH foizini topsak, hosil bo'lgan eritmani mas'ulchi kelib chiqadi. Ana endi bu ikkinchi xil. Bunda nima bo'ldi? Tok ko'plik qilsa shunaqa bo'ladi. Ana endi tok kam bo'lsa nima bo'ladi? Masalan, kelinglar 0,3 emas. Mana shu 0,2 farad chiqsin. 0,2 farad chiqyapti. Lekin bizga to'liq elektroliz qilish uchun qancha tok kerak? 0,3 farad tok kerak. Demak, bizga 0,3 farad tok kerak ekan. Lekin bizda qancha tok bor? 0,2 farad tok bor. Demak, tokimiz kam bo'lgandan keyin kaliy xlorid nima qiladi? Jarayondan keyin ortib qoladi. 0,2 farad tok bo'lsa, demak, bizga tok yetmaydi. Demak, 0,2 farad tokimiz qancha kaliy xlorid elektrolizga yetishini bilishimiz kerak. Ya'ni faradini valentligiga bo'ladigan bo'lsak, valentligi 1. 0,2 molni elektrolizga yetar ekan. Faradi bilan mol har doim teng bo'lmaydi. Valentligi 1 bo'lganligi uchun shunaqa bo'ladi. Mana bu 2 bo'lganda-da o'zi o'zgarib ketadi butunlay. Shuning uchun valentligi bo'lib ko'paytirganiga e'tibor beringlar. Mana bu demak har doim bir xil bo'lar ekan-ku degan tushuncha paydo bo'lmasin. Demak 0,2 farad tok bor. Valentligiga bo'lsam mol kelib chiqadi. Ya'ni bizda 0,2 mol kaliy xloridni elektrolizga yetar ekan. Bizda qancha kaliy xlorid bor? 0,3 mol kaliy xlorid bor. Demak 0,3 mol kaliy xlorid bor. 0,3 farad tok kerak. Lekin bu hammasi elektrolizga yetmadi. 0,3 moldan 0,2 molga yetar ekan bizda bor bo'lgan 0,2 farad tok. Demak 0,2 mol elektroliz bo'ladigan bo'lsa, qancha desam bundan 7,3 gram gazlar ajralyapti. Qancha kaliy OH hosil bo'ldi desam 11,2 gram kaliy gidroksid hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan eritmani mas'ulchisini topolmaymiz. Hosil bo'lgan eritmani tarkibidagi jami 2 xil modda bor. Shu 2 xil moddani mas'ulchilarini topsak bo'ladi. Kaliy xlorid bizda bordi 0,3 mol dastlab mana kirishib ketdi 0,2 mol, ortib qoldi 0,1 mol. Bu degani 74,5 ga ko'paytiramiz molar massasiga 74,5 gram degani. Yo'q, uzr. 7,45 gram degani.
Va bizda jarayondan keyin 11,2 gram kaliy OH bor. Buni 2% deganlar, buni 2% deganlar aytsak, oddiy eritma ketyapti bu qismi tushunayotgan bo'lsanglar, ya'ni dastlab eritmadan ortib qolsa, uni ham foizini hisoblab qo'yardik-ku. Shunaqa bo'lyapti. Bizda 250 gram eritma berilganda masala shartida chiqib ketgan gazlar 7,3 gram eritmaymiz, hammasi 100%. Kaliy xloridda ortib qolgan 2%, kaliy gidroksid hosil bo'lgan qancha desak, hosil bo'lgan eritmadagi moddalarning mas bo'lishlari kelib chiqadi. Bu, ben bu tokda kam bo'lsa, ko'p bo'lsa nima bo'lishlarini tushuntirib berdim. 35 bilan 38 tushuntirib berdim. Mana endi qolgan masallarga o'tamiz. Endi davom etamiz. 41-savolga qaraydigan bo'lsak, 3ta elektrolizor berilgan, har biridan 4 faraddan tok o'tkazilgan. Endi birinchi elektrolizor 2, 3. Har birtasi 4 faraddan tok o'tkazilgan. Birincisida 1 mol mis sulfat, ikkinchisida 2 mol, uchinchisida 3 mol mis sulfat bor. Shu vaqtda katodda hosil bo'ladigan moddalarni massasini aniqlashimiz kerak. Demak, 4 faraddan tok, 1 mol, 2 mol, 3 mol mis sulfati bor. Birinchi bo'lib katodda nima ajraladi? Katodda mis ajraladi, to'g'rimi? Ya'ni mis sulfati elektroliz bo'lganda. Shu katodda ajraladigan moddalarni massasini aniqlashimiz kerak. Kelaylik 1 mol mis sulfat bor bizada. Shu 1 mol mis sulfat uchun qancha tok ketishini topib olamiz. 1 mol uchun 2 farad tok ketar ekan. Ya'ni molini valentligiga ko'paytirsak farad. Demak, mis sulfat uchun 2 farad tok ketar ekan. Lekin bizda jami qancha farad bor? 4 farad tok bor. 4 faraddan 2 farad mis sulfat uchun ketsa, 2 farad nima uchun ketadi qolgan? Suv uchun ketadi. Demak, 2 farad tok suv uchun, 2 farad tok 1 mol mis sulfat uchun ketgan. 1 mol mis sulfatdan 64 gram mis hosil bo'ladi, bu aniq. Chunki 1 mol 64 gram mis bo'lgandan keyin o'sha mis ajralib chiqadi. 64 gram mis hosil bo'lar ekan va yana 2 farad suv elektrolizi hisobiga suvdan katoddan nima ajralib chiqadi? Vodorod ajralib chiqadi. Mana shu 2 farad tok vodorod ajralishiga sarflanadi. Qancha vodorod ajralganini topish uchun uni ekvivalentiga ko'paytiramiz. 2 ni vodorodning ekvivalenti 1 ga ko'paytirsam 2 gram vodorod ajraladi. Ya'ni 64 gram mis va 2 gram vodorod. Jami so'rasa 66 gram katodda modda ajralgan. Undan 2 gram vodorod, 64 gram mis. Ana endi ikkinchisida. Ikkinchisida ham 4 farad tok berilgan, faqat mis sulfatning moli 2 mol. 2 mol mis sulfat uchun 4 farad tok ketyapti. Ya'ni 2 mol mis sulfat uchun 4 farad tok ketsa, bizada jami dastlab 4 farad tok o'tkazilgan. Hammasi shu mis sulfat uchun ketsa, ortib qolgan farad tok yo'q. Agar tok ortib qolganda edi bizaga suv elektroliz uchun sarflanadi. Demak, tok ortmagandan keyin 2 mol mis sulfat to'liq elektroliz bo'lgan, suv elektroliz bo'lmagan, chunki tok qolmadi, 4 faradida hammasi mis sulfat uchun ketdi. 2 mol mis sulfatdan 2 mol mis hosil bo'ladi. 2 mol misni massasini topsak, 128 gram katoddan mis hosil, mis paydo bo'lgan. Ya'ni mis ajralgan. Uchinchisida bizada 4 farad tok berilgan, ya'ni 4 farad tok o'tkazilgan, lekin 3 mol mis sulfat berilgan. Birinchi bo'lib 3 mol mis sulfat uchun qancha tok ketishini topishimiz kerak. 6 farad tok ketar ekan. Ana endi savol. 6 farad tok ketadigan bo'lsa, 4 farad tok jo'natilsa nima bo'ladi? Bizaga 6 farad kerak, lekin 4 faradi tok ketdi. Bu degani, misol uchun, kimdir sizda 6 millionlik mahsulot bo'lsa, 4 million pul bilan kelsa, siz 6 millionlik hamma molingizni berib yuborolmaysiz. Ya'ni mahsulotingizni. O'sha 4 millionligini berib yuborasiz, qolgan 2 millionlik mahsulot o'zingizda ortib qoladi. Bunda ham xuddi shunday. 6 farad tok bilan kelyapti, lekin sizda 6 farad tok kerak, sizda hamma narsani olish uchun, ya'ni endi fan tilida gapiramiz. Mis sulfatni 3 mol mis sulfatni to'liq elektroliz qilish uchun 6 farad tok kerak, lekin 4 farad tok bor. 4 farad tok qancha mis sulfatni elektroliziga yetadi? Shuni topib olishimiz kerak endi. 4 farad tok qancha mis sulfat ketishini bilishimiz uchun valentligiga bo'lamiz. Valentligi 2. 4 faradni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 2 mol mis sulfatga yetadi. Valentligi 2 deganimda metalning umumiy valentligi, ya'ni ekvivalentga ekvivalent topayotganda bo'ladigan sonimiz bor-ku, o'shani nazarda tutayman har doim valentlik deb aytayotganda. Faradini 2 ga bo'ldim. Demak, 2 mol mis sulfatni elektroliz uchun yetar ekan. Bizda 2 mol mis sulfat elektroliz bo'lsa, jami 3 mol mis sulfat bor edi. 2 mol elektroliz bo'lsa, 2 molidan 2 mol mis hosil bo'ladi. Ya'ni 2 ni 64 ko'paytirsam, ya'ni molni molar massasiga ko'paytirsam, atom massasiga ko'paytirsam, massasi kelib chiqadi 128 gram mis hosil bo'lar ekan. Lekin bizada
3 mol mis sulfatı da 2 mol elektroliz bo'lgan bo'lsa, demek 1 mol mis sulfat ortib qolgan. Katodda qancha modda ajralsa, mis sulfatni aytib o'tirmaydi. Mis sulfat eritmada turgan bo'ladi. Katoddan mis ajraldi, shu 2 mol mis sulfatdan 2 mol mis, ya'ni 128 gram mis ajraldi. Dastlabkisidan 2 gram vodorod 64 gram mis, ikkinchisidan 128 gram mis, uchinchisidan 128 gram mis ajralyapti. Ko'ryapsizlar? Bunda ko'proq mis sulfat, bunda kamroq mis sulfat bo'lgani bilan tok ikkalasiga 4 faraddan yetyapti. Bunga to'g'ridan-to'g'ri 128 gramga yetadi. Buni ham 128 gramga yetadi. Ya'ni 4 farad tok 128 gram misni hosil bo'lishi uchun yetar ekan, undan ko'piga yetmaydi. Mana endi 44-masalada mis sulfat bilan kaliy sulfat eritmasi berilgan 1.7 gram qanchadir suvda eritilganda bizga suv kerak bo'lmagan uchun yozmaganman. gram suvda eritildi. 1.7 gram kaliy sulfat va mis sulfat eritmasi 393 gram suvda eritilganda eritma hosil bo'ladi. Elektroliz qilingan vaqti, ya'ni mis batamni ajratib olish uchun 5 amper 4825 sekund vaqt davomida tok o'tkazilgan. Shunda dastlabki tuzlarning massasini toping deyapti. Kaliy sulfat elektroliz bo'lmaydi, buni bilamiz. Mis sulfat elektroliz bo'ladi. Mis sulfat batamni elektroliz qilinadi degani, ya'ni mis hammasi ajratib olindi degan, mis sulfat to'liq elektroliz bo'lgan. Demak, mana shu tok mis sulfat to'liq elektroliz qilib bilgan. Biz massasini topib olsak bo'ladi mis sulfatni. Ekvivalentini qo'ydim. IT taqsim 96500 formula bor, to'g'rimi? Massasi kelib chiqadi. Mana menga to'g'ri kelgan moddani ekvivalentini qo'ymanglar. Mana shu elektrolizda ishtirok etayotgan xohlagan bitta moddani qo'ysanglar, o'shani massasini keltirib chiqarib beradi. Chunki ular bir-biriga proporsional miqdorda turadi. Ha, misol uchun kaliy sulfatni ekvivalentini olib kelsam, kaliy sulfatni massasini chiqarib bermaydi. Chunki kaliy sulfat elektrolizda nima qilmayapti? Ishtirok etmaydi, turibdi. Bu faqat elektrolizda ishtirok etayotgan moddalar va undan hosil bo'layotgan moddalar uchun qo'llaniladi. Ya'ni ishtirok etgan moddani yo hosil bo'lgan moddani ekvivalentini qo'ysanglar, o'shani elektroliz natijasida hosil bo'lgan yo bo'lmasa elektrolizda sarflanganini massasi kelib chiqadi. Bizda 20 gram kelib chiqdi. Biz 80 deb mis sulfatni ekvivalentdan qo'ydik. Demak, 20 gram sarflangan mis sulfatni massasi kelib chiqdi. 20 gram mis sulfat sarflangan. Qancha mis sulfat ortib qolgan? Mis sulfat ortmagan, chunki to'liq elektroliz bo'ldi deb masalaning sharti aytib qo'ygan. Demak, 20 gram dastlaban bo'lgan, 20 gram elektroliz hammasi bo'lib ketib qo'ygan. Dastlab 20 gram mis sulfat bo'lsa, jami 1.7 gram deb tuzlab, mis sulfat tayirsam, demak, dastlab 87 gram kaliy sulfat bo'lgan. Ana endi 47-masalada mis nitrat bilan kumush nitratni malyarliklari berilgan bizaga. Hajm berilgan. Elektroliz tugagandan keyingi eritmadagi tuzning massasini aniqlashimiz. Elektrolizdan keyingi ortib qolgan tuzning massasini aniqlashimiz kerak. Mis nitrat bilan kumush nitrat bitta eritmani ichida turibdi. Ana endi savol beriladi. Birinchi savol beraman. Mis nitrat elektroliz bo'ladimi, kumush nitrat elektroliz bo'ladimi? Bu narsani mavzu boshida aytib o'tib ketmadim, ana endi joyi keldi, shu narsa aytiladi. Mis nitrat bilan kumush nitrat bo'lgan vaqti, kumush nitrat birinchi elektroliz bo'ladi. Nima uchun? Ya'ni kumush birinchi katodda qaytariladi, aniqroq aytadigan bo'lsak, mis keyin qaytariladi. Sababi bekitiv qatorida qanchalik passiv bo'ladigan bo'lsa, o'sha passiv metal birinchi qaytariladi. Ya'ni o'sha passiv bo'lgan metalni tuzi birinchi elektrolizga uchraydi degani, bunday qilib aytadigan bo'lsak. Ya'ni mis kumush turibdi, kumush bekitiv qatorida o'ng tomonroqda, ya'ni passivroq tomonda joylashgan, shuning uchun birinchi kumush nitrat elektroliz bo'ladi, undan keyin tok qolsa mis nitrat elektroliz bo'ladi degan. Ya'ni birinchi katodda kumush ajralib chiqadi, agar tok yana qoladigan bo'lsa, katodda keyin mis ajralib chiqadi. Buni bilishimiz kerak. Mollarni topib bilamiz hajm molar konsentratsiyasi orqali. Demak, 0.03 mol kumush nitrat bor. 0.03 mol kumush nitrat uchun qancha tok ketadi? Valentligini ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni ekvivalentini topayotganda bo'linadigan songa. 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 0.03 farad tok kumush nitrat to'liq elektrolizga sarflanar ekan. Bizada sonlar berilgan, u orqali faradini topsam 0.04 farad jami elektroliz uchun tok berilgan bo'lsa, bizda hisob kitoblar orqali topdik. 0.03 farad kumush nitratning elektroliz uchun sarflansa, qolgan 0.01 farad
Yani 0 turada 0,03 mol kumush nitrat elektroliz için sarflangan bo'lsa 0,01 faradda mis nitrat elektroliz için sarflangan, ya'ni mis kationni katodga borib qaytarilish uchun sarflangan. 0,01 farad sarflangan bo'lsa, bizda mis nitrat ortib qolgan jarayondan keyin. Chunki masalan shartida ortib qo'ygan tuzda massasini toping debdi. Bu kumush nitrat ortmadi, demak mis nitrat ortishi kerak jarayondan keyin. Ortmasa umuman tuz ortmadi deb javobda belgilab qo'yamiz. Demak 0,01 farad tok ortib qoldi. 0,01 farad tok qancha mis nitratda elektroliziga yetadi? Ya'ni necha qancha grammga? Uni topishimiz uchun valentligiga bo'lishimiz kerak. 0,005 mol mis nitratga yetadi. Ya'ni faradan valentligiga bo'lsak, moli kelib chiqadi. Bizda 0,02 mol mis nitrat bor. Undan 0,005 moli elektroliz bo'lib ketdi. Demak, qolgan 0,00 bo'ladim. 0,015 moli ortib qolgan. Buni mis nitrat molar massasiga ko'paytiradigan bo'lsak, massasi kelib chiqadi. Molar massasi 188 ko'paytiradigan bo'lsak, nechi chiqadi? 2,92 mi? Adashmasam 2,92 gram chiqadi. Demak, javob shunaqa bo'ladi. 1,2 1,88 0,94 qo'shsak 2,94 adashmasam 2,92 yoki 2,82 kelib chiqadi. 188 ko'paytiramiz 0,015. 2,82 kelgan. Demak, 2,82 gram mis nitrat jarayondan keyin ortib qo'ygan. Adashmasam 47-chi masala ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, undan keyin yana ikkita masalamizni ko'rib endi 49-chi savolga qaraymiz. Mis nitrat berilgan 800 gram 10% eritmasi elektroliz qilinganda A notda e'tibor beramiz. A notda 33,6 litr gaz ajraldi. Elektrolizdan so'ng eritmadagi moddaning massa ulushini aniqlang debdi. A notda 33,6 litr gradsiya bilan bosim berilgan normal sharoitda faqat 33,6 litr necha mol bo'ladi? 1,5 mol bo'ladi. Demak, 80 gram mis nitrat bo'lgan 80 gram mis nitrat elektroliz qilinganda 1,5 mol gaz ajralgan. Ana endi e'tibor beramiz. Mis nitrat to'liq elektroliz bo'lib, kislorod mis nitrat kesida hosil bo'lgan va agar tok ko'proq bo'ladigan bo'lsa, suv ham elektroliz bo'lib, suvdan ham anodda kislorod ajralib chiqqan. Endi savol tug'ilishi mumkin. Suv elektroliz bo'lganmi, yo'qmi? Buni qayerdan bilamiz? Buni bilish uchun bizga 1,5 mol gaz ajralgan deyapti. Agar 80 gram mis nitrat orqali kislorodni topganimizda, hozir topganimizda 3 xil son chiqishi mumkin. 1,5 ni o'zi, 1,5 dan katta va 1,5 dan kichik. 1,5 ni o'zi bo'lsa nima degani? 1,5 ni o'zi bo'lsa, mis nitrat to'liq elektroliz bo'lib, kislorod 1,5 mol hosil bo'ldi. Suv elektroliz bo'lmadi degani. Agar suv ham elektroliz bo'lsa, kislorod 1,5 dan nima bo'lish kerak? Kattaroq son berilishi kerak. Agar rostdan 80 gramdan kislorod topsam, misolchi 2 mol chiqsin mana bu joyda. 2 mol. Bizaga necha mol hosil bo'ldi degan? 1,5 mol. Nima uchun bu katta chiqyapti, lekin bizda kichkina berilgan? Misol uchun. Agar mana bu 1,5 mol bo'ladigan bo'lsa, mana 1,5 mol hosil bo'lgan bo'lsa, lekin bizga hisob-kitobimiz bo'yicha 2 mol chiqdi degani, mana bu 80 gram ko'p degani. Ya'ni mis nitrat to'liq elektroliz bo'lmagan. 1,5 mol kislorod hosil bo'lgan va mis nitratimiz to'liq elektroliz bo'lmasdan reaksiyadan keyin ortib qoldi degani. Demak, 2 mol bo'lsa nima degan ekan? Mis nitrat jarayondan keyin ortib qoldi degan. Ya'ni masalan shartda berilgan sondan bu katta bo'ladigan bo'lsa, bu ortib qoldi degani, teng bo'lsa to'liq elektroliz bo'ldi degan. Agar mana bu topadigan sonimiz kichkina bo'ladigan bo'lsa 1,5 moldan, demak suv ham elektroliz bo'ldi degan. Ana endi topib ko'ramiz. Bu 80 gram bizga berilgan mis nitrat massasini topishimiz kerak. 62 ko'paytirgan 2 qo'shilgan 64 188 gram ekan. Bizga kislorod molini topib olishimiz kerak. Yarim mol berilgan oldida. Ko'paytiramiz 0,5 dan 80 ga bo'lamiz 188 ga. 0,212 mol. 0,212 mol. Bizda lekin necha mol hosil bo'ldi degan? 1,5 mol kislorod hosil bo'ldi degan. 1,5 mol kislorod hosil bo'ldi degani, demak 0,212 buni to'liq elektrolizdan hosil bo'lgan bo'lsa, qolgan kislorod suvni elektroliz natijasida, ya'ni ortib qolgan tok suvni elektroliz qildi degan.
Bir yarım molda 0,212 ni ayıradigan bo'lsam, bizda 1,287 davomida ham soni bor ekan. Va qancha suv elektroliz bo'lgan topa olamiz? 36 1 mol 36 gramga ko'paytirsak, 46.34 gram suv elektroliz bo'lgan. Bizdan masalani shartida so'rayapti. Hosil bo'lgan eritmadagi erigan moddani masol uchun. Mis nitrat qolmadi, faqat nitrat kislota bor. Shuni massasini topsak, keyin masol uchun topsak bo'ladi. 126 80 ga ko'paytirib 188 ga bo'lsak, 53.6 gram ekan. Yo'q endi eritma. Bu elektroliz mavzusiga kelgancha eritmadan ko'p masala ishlagan bo'lishlaringiz kerak, tabiiy holat bu. Juda ko'p masala ishlagan ekan, hozir aytayotgan narsalarim sizlar uchun juda ham oddiy tuyulishi kerak. 53.6 gram nitrat kislotasi hosil bo'lgan, shuni foizini topsam, hosil bo'lgan eritmani massasi kelib chiqadi. U uchun nimani massasi kerak? Eritmani massasi. Eritma degani dastlab bizda 800 gram mis nitrat bo'lgan. Undan 46.34 gram suv elektrolizga uchrab kamaygan. 800 gram eritmadan ayirib tashlashimiz kerak suvni va ayirib tashlashimiz kerak chiqib ketgan mis va kislorodni massasini. Mis va kislorodni massasi topadigan bo'lsak, jami 80 bo'ladi ikkalasi. Ya'ni 188 dan 80 gram mis va kislorod chiqyapti. 80 dan qancha deb topsak? 34.04 gram ekan. Jami topayman 34.04. Hozirman mana bu ikkalasini topdim birgalikda massasini. Buni ham ayirib tashlaydigan bo'lsam, eritmani massasi kelib chiqadi va mana shuni olib kelib qo'yishim kerak. gram ekan. 719.6 gram eritma qolibdi, shu 100%. 53.6 qancha desam, hosil bo'lgan nitrat kislotasi foizi. Undan keyingi masalaga qaraydigan bo'lsak, kadmiy sulfat va kumush nitrat eritmalari berilgan. Shu eritma orqali qanchadir vaqt, qanchadir amper berilgan. Faradni topsam 0.8 farad tok o'tgan ekan. Demak, mana shu eritmalar orqali 0.8 farad tok o'tkazilganda 70.8 gram metallar aralashmasi hosil bo'libdi. Shunda qancha kadmiy, qancha kumush hosil bo'lgan top olsak bo'ladi. Bizda savolda so'rayapti, kadmiy sulfat va kumush nitratni molar konsentratsiyasini so'rayapti. Bizga eritmani hajmi berilgan 500 ml. Endi mana bu eritmalar 500 ml. Ya'ni 500 ml'da x mol kadmiy sulfat va y mol kumush nitrat bor deb oldim. 1000 ml, ya'ni 1 litrdagisini topa oladigan bo'lsam, menga molar konsentratsiyalari kelib chiqadi. U uchun qancha mol kadmiy sulfat borligini va qancha mol kumush nitrat borligini topa olishim kerak. Kadmiy sulfat va kumush nitrat to'liq elektroliz bo'lganda 70.8 gram metallar hosil bo'lgan. X mol kadmiy sulfatdan x mol kadmiy hosil bo'lgan, y mol kumush nitratdan y mol kumush hosil bo'lgan. X y oldim. X y topa olib kelib mana bu joyga qo'ysam bo'ladi. X mol kadmiy va y mol kumushda massasi 70.8 gram. Shularni olish uchun 0.8 farad tok sarflangan. Ya'ni massalarni qo'shsam 70.8 bo'ladi, mollarni faradlarni qo'shsam 0.8 farad bo'ladi. X ni 112 ga ko'paytiraman 112x, y ni 108 ga ko'paytiraman 108y, ikkalasini qo'shadigan bo'lsam 70.8 gram jami ajralib chiqqan metal. Faradlarni qo'shaman, molini valentlikka ko'paytirsam farad. Moli x mol, faradi valentligi 2, 2 ni x ga ko'paytirsam 2x, y ni valentligi 1, 1 ga ko'paytirsam y. 2xy qo'shsam 0.8 ga teng. Tengladim, xy topsam, mana bularning moli kelib chiqadi. Hisoblab bilasizlar uni. Mollar kelib chiqdi, 500 ml'da shuncha bor, 1 litrda qanchadan bor deb topsam, kadmiy sulfat va kumush nitratni molar konsentratsiyalari kelib chiqadi. Demak, elektrolizni birinchi darajali savollar mana shular edi. Ya'ni mana shu elektroliz bitta darsini tugatdik. Savollaringiz bo'lsa, mana shu joylari bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bemalol jo'natsanglar bo'ladi. Demak, mavzumiz tugadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.